shehzodxon qudratxo'ja poraxo'ru muttahamu intervyuingiz ham jang maydoni bo'lib ketdi o'zbekiston bugun juda nozik palladada eng yomoni millatni ichidan chiqqan sotqinlar qay tarzda o'zini sotadigan o'zini yeydigan va shu tufayli lavozimga mansabga amalga erishadigan dunyoni o'zgartirmoqchi bo'lsang o'zingdan boshla mana shu yerga o'zbek aziz tomoshabinlar bir yuz ikki tva kontent saviyali degan e'tirofingizni ko'p eshitamiz ruhlanamiz siz uchun manzur saviyali kontentni tayyorlashda davom etishimiz uchun bir yuz ikki tv videolariga layk like tugmasini bosing videodagi fikrlar ma'qul kelsa ulashing videolarimiz yanada sifatli chiqishi uchun kommentariy qoldiring bilingki bir yuz ikki tv saviyasi sizlar bilan yuqorilaydi kechagi bugungi va nasib etsa ertangi qo'llab quvvatlashingiz uchun rahmat biryuzik tv muvaffaqiyat kalitlari podkastining bugungi mehmoni milliy media birlashmasi raisi va o'zbekiston jurnalistika va ommaviy kommunikatsiyalar universiteti rektori sherzodxon qudratxo'ja assalomu alaykum vaalaykum assalom xush ko'rdik tantanavor ravishda sizni tomoshabinlarga tanishtirdimu lekin siz bilan har doim samimiy gaplashamiz kimdir a yo'q bu inson samimiy gapirmaydi deydigan bo'lsa necha o'n yillik sizni bilaman sizni gapirishingiz aslida mana boringiz shu va mana shu suhbatni shu asnoda samimiy tarzda -de, kechadi degan umiddaman albatta man juda samimiyman ochiqman chunki shu sohada yoshligimdanman va aynan jurnalistikada o'sha ko'p cheklovlar bo'lgan man o'zim bunga qarshiman o'zimiz <usimus> shu sohada ishlarekanmiz mana universitetni rektoriman va e, ko'ramiz xorijda ko'p podkastlar ko'p ko'rsatuvlar qiziq bo'ladiki odamlar samimiy ochilib gapirgani uchun biza sal yopiqmiz ko'p komplekslarimiz bor ko'p qo'rquvlarimiz bor man o'ylayman biz shulardan voz kechishimiz kerak endi biz deganda menimcha o'zingizni nazarda tutmaysiz yaqinda bo'lgan intervyu bunga misol lekin u intervyuga hali qaytamiz dastlab an'ana mana rektor sifatida darhol qo'lingizga ruchka oldingiz bu qog'oz va bu ruchka uh -huh. an'ana sifatida stol ustida suhbat so'ngida qay bir iqtibos yoki uh, ramziy bir uh, tasvir bo'ladi bir nima bir ne mana shu qog'ozni uh, siz tomondan uh, to'ldiriladi va biz ramkaga solib esdalik qilib qo'yamiz bo'ldi suhbatimizni sizdan bo'lgan iqtibosdan boshlamoqchiman ah, uh -huh. barvaqt tursam qushlarimga qarayman baliqlarim hayvonlarim bor tabiatni yaxshi ko'raman endi toshkentni qoq kindigidan degansiz ko'kcha mahallasi <coughs> va eski shaharni hastamomimdan chiqqan yechaga o'zi nimalarni yaxshi ko'rishni o'rgatishgan lekin nimalardan uzoqroq yurgin deyishgan hmm. biz eski shaharda <coughs> ko'kchada katta bo'lganmiz hovlimiz bo'lgan ikkita hovlimiz bo'lgan bir hovli o'zimiz turardik yana bir eski hovli derdik o'sha yerda albatta qo'y bo'lardi albatta keyin undan tashqari uyimizda qushlar bo'lardi kanarekalar to'ti qushlar lekin orzuyim bo'lgan katta qush boqish u payt qushlar qimmat turardi uncha muncha odam quribi yetmasdi mana xudoga shukur bugun shu orzularga erishdim va albatta baliqlar bo'lardi hayvonot olamiga mani bobom to'lagan xo'ja rahmatli o'rgatganlar shu hozirgacha bor hobbi shanba kuni qana vaqtim bo'lsada qush bozorida man uchun vaqt masofa mana sizlardagi nurmuhammad aka e ham shu yerda ko'rib qolaman u kishi ham kasal bir biriga qushga sayroq qushlarga man uchun shu yerda odamlar bilan gaplashaman fikr almashamiz nima beryapti chunki qushlar qurtxo'r bo'ladi donxo'r bo'ladi har xil endi buni ko'p jihatlari borda kaptarlar turlari boshqa mazza qilaman bizni buvimiz masudaxon bo'lganlar shu aytardilarki sherzodxon boshingga qilich kelsa ham rost gapirgin derdilar bui nimaga aytdim yomon odamlarga yaqinlashma qozonni qorasi yuqadi yomon odamlar yuqadi odam ajratgan deb o'rgatishgan mana shular man hozir yoshim ellik bo'lsa manda shu narsa endi mustahkam shakllandi har kuni shu asr bilan shom o'rtasida albatta eslayman duo qilaman albatta ko'nglimni oldidan o'tishadi shularga rahmat aytaman manga shuncha mehr berishgan yomon odamlar bor juda ko'p salbiy energiyali deylik endi yomon deb unaqa qilmaymiz shulardan qochishga harakat qilaman kurashni bolalikdan o'rgatishgan ekanda hmm. o'zi kurashni yoqtiradigan kurash federatsiyasini rais o'rinbosari va menimcha e, jurnalistikada ham ayni kurashdan boshlagansiz shiddat bilan endi hayotda o'zi kurash har kuni kurash kurash deya munosabatda bo'lsangiz duch kelaverasiz kurashuvchanlik vaziyatlarga endi bilasizmi hozir o'zbekistonni rivojlanishida juda qiziq palla juda qiziq biz shiddat bilan ko'p yillar shu depsinib to'xtab turgan davrda bizda ko'p narsalar yopiq bo'ldi man ertalab bugun halim qildida bir do'stimiz toshkent viloyatini zangita tumaniga bordim shu beton mana shundan man xursand bo'laman hozir yo'lda ham kelyapmiz moshinalar raqamlari to'qson ham sakson besh ham yetmish besha ham bir xil bu deydi man xursandman chunki ilgari toshkentga propiska ham yo' edi militsia haligi maskayachimiz aytib turadiku militsya andijonlik milisia ikkinchi andijonlikni ketdan quvib yurardi hayit yoki davlat mustaqillik bayramlari bo'lsa odamlarni toshkentga kirgazmasdi mani uyimda usta mardikor ishlatganman hozir yunusobodda yashayman shu hovli qurganmiz bechora kelib pazik turardi пanельнiк olib ketib qamirdi o'zbekiston fuqarosini o'zbekiston mustaqillik bayrami arafasi hozir bizaga bu normal bo'lib qoldida olib olib borib qo'yardi yoki borib bor ket viloyatgaderdi bu yoki toshkentga kiradigan meva chevalar ayni pishqichlar avgustda kirgazmasdan shu dehqonlar bechora perevali buyoq tarafida tovonda tashlab chirib yo'q bo'lib ketardi bugun mana xudoga shukur inson qadri deymiz o'zgarishlar qurilishlar millat o'zgaryapti endi shu payt albatta kurash bo'ladi bilasizmi qanaqa kurash bo'ladi g'oyaviy kurash bo'ladi fikrlar kurashi bo'ladi rivojlanish kurash chunki odamlar boyiyapti odamlar o'zgaryapti odamlarda ko'p masalalar bor shuning uchun man o'ylayman bugun biz ko'p gapirishimiz kerak odamlarga tushuntirishimiz kerak ana yani shu kurashlar oralig'ida intervyuingiz ham so'nggi intervyulardan biri jang maydoni bo'lib ketdi u intervyuni o'zida to'xtalmayman chunki judayam ko'p bahs munozara Uh, intervyudan so'ng jangu jadallar bo'ldi intervyu ostidagi sharhlarga ko'zim tushdi hmm. va qayta qayta ko'zga uh, tushadigan bir fikrlar e'tirozlar bo'ldi o'zbek tilini o'rganishdagi to'siqlar sifatli sodda tushunarli zamonaviy qo'llanmalar yo'qda bu intervyu beradigan gapiraveradi lekin qayerdan o'rganamiz e'tirozlar o'rinlimi intervyu ikki soat bo'ldi ikki soatbian uyoq buyoq sal shu kesilgan bo'lsa ikki soat bo'lsa juda ko'p g'oyalar aytildida man hayron bo'ldim bizda odamlarda media madaniyat hali uncha shakllanmagan ko'p narsaga e'tibor beradi endi yani bo'rt turib shu narsaga ko'rsatilgani uchun e'tibor hammasi shunaqa ketib qoldi lekin intervyuda juda ko'p jihatlar man o'zimni исповедь dedim bu endi rus tilida aytiladi o'zbek tilida bir iqrornoma deyish mumkin ko'ngildan yurakdan gaplashish mumkin odatda nasroniylarni dinida ruhoniy otasiga borib o'tirib mana shunaqa ikkalovi kinolarda ko'rsatadiyu o'tirib da, dardlashadida va biroz yengillashgan bo'lib gunohlari kechilgandek bo'lib chiqib ketadi biz o'qiganmiz shuni ko'p bilamiz shuning uchun bir shunaqa bo'ldi chunki mani yoshligimdan aytadigan gaplarim bor edi mana bu xudo xohlasa o'zimni ham hayotimda bir marra kelyapti ellik yoshlik marrasi odam ellik yoshga chiqayotganda ko'p narsani o'ylarekan bu o'sha birinchi administratsiya o'zim birinchi prezident bilan ishlagan davrim xotiralari mana hozirgi ishlayotgan dovrm to'g'risida bo'ldi va ko'p qiziqarli gaplar bo'ldi lekin negadir bu kimgadir manimcha bir qandaydir manfaat bo'ldimi yoki u uyoq tomonni ba'zi bir aytgan gaplariga bir aks sador sifatida man ko'rishdim shu javobni bo'ldi man ham bu siz aytgan kommentlarni o'qidim ko'rdim ko'pchilik yozdi ularni o'zia yana bir ikkitalar aytdiki shu davlat tili bepul o'rgatilsin dedi yana dedi falon bizda kurslar yo'q dedi man Ma aytmoqchi bo'lgan gapki endi bir qiziq gapda masalan men o'zim biror davlatga borsam masalan o'zimizga yaqin bo'lgan turkiyaga kirib mana shu qulog'im mani yuragim ko'zim qalbim o'sha borliqqa moslashadi sekin o'tiraman qahva ichamiz mana shunda qani bu nima deyapti qanday savdolashyapti yo bu nima dedi men o'zim qiziqib ketamanda koreyaga borsam ularni tilida yoki masalan xitoyga borsam endi o'zim borgan davlatla o'sha davlatda manga bir hafta o'n kun yetsam mehmonman bo'lmasa yetadiki juda bo'lmasa oddiy gaplar assalomu alaykum yaxshimisiz suv nechi pul to'g'rimi olma nechi pul non nechi pul deyish darajasida bilib o'zimga shuni lozim ko'raman nimaga shu millatni hurmati uchun shu odam bilan gaplashganda man o'zimni malakamni oshirman keyin bir gapki tilni qancha ko'p bilsangiz sizda demensiya hali yomon il kasallar rivojlanadi keyin o'zingizni narxingiz oshadi o'zingizni ko'zingizdada shuning uchun man maqtanib aytmayman xudoga shukur o'n besh o'n oltita tilda aytib tushunaman hech qanday mamlakat yo'qki borsa tarjimonsiz bemalol gaplashadi hech qaysi bunaqa mamlakat yo'q yoki borganda o'sha yonimda do'stim bo'ladi gid bo'ladi o'sha mamlakatdan kimdir bo'ladi shundan so'rayman bu nima degan bu de nima de. hindistonda larki larka deydida de masalan erkak ayol danevat nima de degan danevat degani bu katta rahmat degani yoki <laughs> masalan mana tojikcha gapiradigan bo'lsa forizcha gapiradigan <laughs> bo'lsa qarang gaplar <laughs> ham bizga o'xshab ketadi umraton daroz bo'shadi deydi umringiz uzoq bo'lsin deydi salomat boshat deydi nega bo'shat nega boshat bo'ldi so'rayman yonimdagi odamdan man shu millatni shu borgan davlatni hurmat uchun shuning uchun va buning uchun manga hech kim man kitob o'qimayman manga hech kim buni o'rgatmaydi man o'ylayman odam o'ziga ham bog'liq odamlar o'zidan xafa bo'lmasin man oynakni ko'rsatdim xolos shuning uchun aytmoqchi bo'lgan gapim mana shu jihatda kimdir aytadi bepul bo'lishi kerak boshqa bo'lishi kerak shu shu yerda shuncha imkoniyat bor biz kimdandir v birinchidan o'zimiz fuqarolar bilan gaplashamiz bu yerga boshqa hech kim aralashish haqqi yo'q uchinchi tomon biz o'zimizni vatandoshlar bilan gaplashyapmiz yaxshi ko'ramiz hurmat qilamiz ularni ham gapini eshitamiz biznikini ham bu dialog bu konsensus hech qanaqa masala yo'q uchinchisi biz gaplashganda haligi man o'zim man universitetni rektoriman bilasiz haligi doktorskiylarni katta murakkab qilib yozish to'g'risida gap ketmayapti gap maishiy salomu alaykum yaxshimisiz sog'lig'ingiz yaxshimi bayramlar muborak navro'z muborak sog' bo'ling salomat bo'ling yaxshilikda ko'rishaylik qaytingki bozorga borib shunaqa gaplashsa bizni xalqimiz bag'ri keng o'n besh ming so'm sotayotgan narsasini yoki o'n ming sotayotgan narsani besh mingga berib yuboradi ey rahmat sizga deydida man buyerda muammo ko'rmayman hozir shuning uchun bu yerda bu mavzuni ham ko'targim kelmayapti bu oddiy maishiy masala kimki bunga tanqidiy de qarasa demak bu savolni o'ziga bersin man tepada aytib bo'ldim nimaga shunaqa va man biza birga yashaydigan totuv bo'lgan bir birimizni hurmat qilgan muhitni yaxshi ko'raman man aytdim man chet elga borsam birinchi bo'lib sha bu yerda yashamayman xudoga shukur o'n kun bo'larman o'zi o'n kunga ham bormaydi hech qaysi davlatda turishim bir haftada bo'lganda mo'g'ol tili bo'ladimi finlyandiya tili bo'ladimi yo hatto o'sha mana saudiya arabstoniga borsangiz uni ham tili og'irroq lekin bizni turkiy tillarimizda arab so'zlari kirib kelgan forsiy so'zlar kirib kelgan yani bizni turkizmlarimiz boshqa davlatlar vengriyada to'rt minggacha osha boshqa millatlarda ikki minggacha borda siz so'z boyligingiz bo'lsa bo'ldi bu uni so'z jumla qurishni bilsangiz hammasini ishlatasiz hmm. hmm. shuning uchun man o'ylaymanki bugun bu narsa bo'lyapti kecha man eshitib xursand bo'ldim bir podkast ko'rdim ibrat maktab bor ekan ko'p hozir ochildi kecha keyin biz alisher sadullayev bilan yoshlar ittifoqi rahbari bilan u kishi aytdilarki sherozd aka shu oxirgi bir oyda dedilar oxirgi bir oyda bizda yuz mingdan yuz mingga oshdi qiziqish o'zbek tilini o'rganish balki qaysidir ma'noda bu ona tilimizni o'rganishga bir turtki bo'lgan bo'lsa man bunga xursandman endi sababchilardan bo'lsangiz har xil yo'nalishlar borda muzyorar deydi mana biza pedagoglarimiz muzyorar uslubi bor mana shunaqangi bir bahsli masalada keskinroq nima qilish bor shuning uchun bundan xafa bo'lish kerak emas man o'ylayman to'g'ri gap tuqqanga ham yoqishi kerak bu intervyudan so'ng e, fikrlar qoq ikkiga bo'lindi e, bir tomondagilar o'sha yuqoridagi sharid aka ana boshlandi millatchilik va yana shu insondan kutgandik boshqa tomondagilar e, ey bormisiz yashang qoq ikkiga bir biriga o'xshamagan yani. go'yoki oq qoraday nimaga bunday e, tafovut o'rtadagi hattoki fikr bo'lmadi bu qarashlarga bog'liq man bilaman o'zbeklar man aytdimu bag'ri keng yuragi toza millatimizni bilamizku o'zimiz masalan boshqalarni ham ko'ryapmizyu qanchalik mana bu etap mehmondorchilikka bordim yuragini berib yuboradigan bia bizni millatda bunaqa tamg'a yorliq qo'yish noto'g'ri bir paytlar qo'yilgan shunga o'xshagan qodiriy bobomizga fitratga ularni bir shu ayblov qilish uchun qilingan lekin u zamonla xudoga shukur ortda qoldi ortda qoldi man hatto bilasizmi shu şu payt juda katta shu şu bosim boshqa bo'lgandan keyin man o'yladimki mayli qodiriylar otilib ketdi cho'lpon fitrati behbudiylar yo'q bo'lib ketdi mana hatto qabrlari yo'q o'yladimki biz shu abdulla qodiriyni uyiga borganman ko'p muzeylarda bo'lganman man, man nabiralarim bilan ham xondumar aka bilan gaplashib turamanda ular aytadi bobom qamalishni kutardi bir kun ir odam ko'rib aytgan ekan abdulla aka jim bo'lib qoldingiz maqollar chiqmayapti sizga qarshi maqollar yozilyapti desa shu bozorda ko'ra abdulla aka aytgan ekanlar do'stim birodar bizni otimiz otlangan biz tayyor turibmiz chunki kuchga qo'yilgan modda aksil inqilobiy bo'lgan aksil inqilobiy oxiri o'q bo'lgan qo'rg'oshin bo'lgan bilib kayfiyatlari tushib ketgan ekan u odam tasavvur qildimki qanchalik qo'rquv bilan yashab shu o'ttiz birinchi dekabr kuni uylarida yangi yil kuni norin to'rab turganda olib chiqib ketganlarida keyingi avlod mana erkin akalar am erkin vohidovlar abdulla oripovlar o'sha men neuchun sevaman o'zbekistonni yoki tarixingdir ming asrlar ichra pinhon o'zbegim senga tengdosh pomiru oq sochdan shon o'zbegim degani uchun ko'hna tarix shodasiyda bitta marjon o'zbegim degani uchun qancha muammo bo'lgan mana rahmat aytamiz o'sha oilalari aytib berishadi berishadike kitoblarda o'qiganman sharof rashidovich asrab qolganlar <laughs> bo'lmasa u kishini ham o'sha badarg'a qilib juda qiynayotgan bo'lgan lekin ikki yil ishsiz yurganlar uyda o'tirib shu qog'oz yozib tarjima qilib boshqa bo'lganlar yaxshi shu mustabid og'ir <laughs> davrlar <laughs> mashhum zamonlar <laughs> ortda qoldi lekin man ular nima his qilganini tasavvur qilaman mandan so'rasa bilaman man o'zim bosh boshiqga o'tgan tabib deydi nazira opa rahmat bo'lgan bo'lgan shuning uchun mayli bo'ldi ketdi lekin o'zbekiston boshqa xudoga shukur man shunisiga xursandman man o'ylayman bu yerda hech qanaqa muammo yo'q qachonki kim siz o'sha yashayotgan muhitingizga mamlakatingizga uni xalqiga tiliga hurmat bilan yondashsangiz o'zbekistonda hech qanday muammo masala yo'q shuning uchun o'ylayman har yani bir odam endi biz yana bir gapi bizada yo oq okay, yo okay, qora okay. да shu narsadan okay voz kechishimiz <smilli> kerak afsus mana biza media madaniyat to'g'risida gaplashamizku masalan biz siz bilan bir man yigirma yildan beri bilaman yigirma besh birinchi marta ham intervyu olgansiz mandan shuvkatbek kurbekovdan bularga yigirma besh yil bo'lyapti oriya dano nechi yil bo'ldi bu yil yigirma yildan oshdi yigirma yildan oshdida esimda shu yoz payti birga borganmiz siz ba'zi narsalarda bahslashib qolamiz siz bilan ham to'g'rimi man hozir bu yerda albatta siz bilan bahslasha lekin biza do'stmiz gaplashamiz to'g'ri bir birimizni hurmat qilamiz biz bugun o'zbekistonda boshqalarni fikrini eshitish o'rganish qanchalik u tanqidiy bo'lsa uni qabul qilish qabul qilmaslik bizga lekin haqoratlash mumkin emas o'sha debat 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 madaniyati u bizda bor faqat unutdik va biza bilishimiz kerak bugun qonun siz tarafda bo'ladi agar siz kimdir haqoratlasa kimdir so'ksa kimdir sizga manzilingizga aligi xunuk gaplr aytdigan bo'lsa bu jazolanadi va bu to'g'ri butun dunyoda shunaqa shuning uchun aytmoqchimanki bugun ham mana shu aytyapman biza ko'p yil to'xtab turgandi mana oxirgi olti yetti yilda uyg'onib ketyapti bu o'zbekiston uchun o'tish davri kasalliklar o'tish davri gripp bo'lib o'tadiyu odam grippdan keyin yaxshi bo'lib ketasizku shuning uchun o'ylaymanki biz bugun fikrlar xilma xilligi tanqidiy qarash critical thinking deydi shuni qabul qilishimiz kerak va davom qilib ketishimiz kerak barca davltlar qo'shnilarimiz o'tib ketdi bu jranda mana qozog'iston xudoga shukur o'tdi boshqa davlatlar' biz sal qotib qoldik o'shanda bundan ham o'tib ketamiz xudo xohlasa o'z fikrida qolishlik o'sha debatlarga ham xos bo'lgan holat intervyuga eng so'nggi savol va nuqta qo'yamiz o'sha intervyuni o'zidagi sharhlar ostida bir ikkita juda qiziqarli hattoki yumorga boy bo'lgan sharhlar bo'ldi sherzodxon aka yashang faqat iltimos ertaga tovba qildim noto'g'ri aytdimman kechirasizlar deb chiqmang deyilgan <laughs> ham hazil lekin qarang ham chin ishqilib uzr so'ramadingiz yo' q so'ramaysiz so'ramang iltimos ya, man man o'zimni fikrimni agar shu fikrim uchun otilmayman boshqa jazosi bo'lsa uni man o'ylayman jazo ham yo'q bunga nimaga biza fikr uchun jazolanishimiz kerak yoki nimaga man uzr so'rashim kerak aytyapmanku man xudoga shukur jurnalistikada o'zimni maktabim bor o'zimni hayotim bor yoshim ellikga kiryapti kimgadir yoqadimi yoqmaydimi lekin buni qabul qiladi bilasizmi ma, man bitta gap aytaman mana hozir bu yerda o'tkir hoshimovni esladi mana hozir kitoblaringiz turibdi rahmat sizga kitoblarni taqab qo'y lekin negadir to'g'rimda faust turibdi harney bor harney bor xilma xilligi man yaqinda mana bu do'stlarimiz ham eshitsin mani professorda umuman man siz hozir aytmadingiz chunki man ilm qilyapman boshqa siyosatshunosshuno mana xudoga shukur ota onamga rahmat ilmga qiziqishtirishgan shu bekorchi paytim bo'lgan ozgina to'qqiz yil ishdan işte, ketgan paytim shunda shu şu ilm berib mana kafedra mudiri bo'lganman to'qqiz yil juda zo'r davr man milliy universitetga ustozlarim mana g'ofurjon akaga shuhrat sirojiddinovga avaz aka marrahimov uchta rektor bilan ishladim rahmat aytaman hammasi hurmatimni qo'yib bir yuz o'n to'rtta kafedradan bittasi mudiri bo'ldim zo'r ishladim xudoga shukur mana shu kafedra ham keyinchalik mani g'oyalarim shu internet edi nozim murotova bilan birga ishlaganmiz ro'shan raimjonov bilan birga hozir birga ishlashamiz endi ular katta prorektorlar bo'lishdi aytmoqchi bo'lgan gapim bir kuni o'tkir hoshimovni bir kichkina hikoyalarini o'qib qoldim shu manimcha daftar hoshyasidagi bitiklarda professorga tegishli man endi professor deb yozilganiga işte. aytyaptida какой он professor qanaqa u professor e eh? professormi shu deydida ey deydi de. shunda de, o'tkir aka rahmatli aqlli inson bo'lganlar yozib ketgan ekanlar bir kuni bir grujistonga bittasi boribdida so'rabdida etik do'st kosib vanu amakini uyi qaysi debdi ketib ko'rsatib ey eh, qanday etik do'st qanday kosib u odam faylasof u odamni ilmi hech kimda yo'q unday de demang yani, u end o'zi kosib lekin dunyoqarashi mana bu ikki qavatli chiroyli imorat shu odamniki mana vano amakimiznikiga kiring bir mazza qilib suhbatlashing debdi endi yani armaniston unga qo'shni borib qolibdida e anai sartarosh mikirtichanni uyi qaysi desa kim mikirtichan u sartarosh emas u faqat soch oladi lekin u akademik u odam oliy ma'lumot u odam juda qiziqarli hamsuhbat mana mana shu uch qavatli odam imorati shuniki debdida o'zbekistondan ketayotgan ekan bittasi <laughs> <laughs> professor palonchiyev debdi tushundingizmi abdullayev deganmi salimov deganmi bilmadim professor palonchini uyi qaysi desa kim palonchi professor xuddi manga aytganday sherzodxon qudratxo'ja professor e hech professor emas u poraxo'r u muttaham u u yomon odam e mana bu bir qavatli kulba shu yaramas uy bo'ladi degan ekanda dunyo haqiqati qarangda man shu o'qiyman komentda professor og'aylar professorlikni mehnatim bilan olganman yozgan kitob bilan olganman bergan soatlarim mana xudoga shukur islom universitetida dars berganman xudoga shukur singapurda dars berganman mana yo'limizda jurnalistika universitetida dars berib boshqa prezident akademiyasida dars berganman va ko'p ilm o'zim ilmi yaxshi ko'ri bo'sh bo'lsa kitob o'qiyman shuning uchun professor bu sotib olingan unmon emas professor bu qandaydir bir sizga berildigan rubbaa emas bu mehnatigiz shu quduqni igna bilan kavlashdigan shuning uchun professor desa bizni odamlar kinoya qilmasinda o'tkir <small> hoshimov o'qishsin professor <fokuşsan. small> qarang gurji bilan armanlarda qanday oddiy kosb bilan sartarosh balkin o'zbekistonda professor bo'lgan odamga qanday munosabat bo'ladi biza ichimizdan chiqqan yaxshi kadrlarni ichimizdan chiqqan olimlarni qadrlash ko'rgan edik biz habib abdullayevni qadrlamadik bu odam ham yo'q bo'lib ketgan o'sha o'zbek olimlarini ko'paytirgani uchun ishdan ketilgan saidi hasanovich sirojiddinov mana shu odam ham juda o'zbekiston milliy universiteti rektori bu odamga ham san universitetni ko'paytirib yuboribsan qora ko'zlarni bunga jazo bo'lgan yana bir odam bu ibrohim mo'minov o'sha paytlarda mustabid davrida amir temur davrida rassomlik tasvirlik san'ati deb konferensiya yani qilgan uchun uchala uni ishdan olishgan uchta olimimiz habiba yaqinda yana bildim man yana bir oydinimiz hamrabayev navoiyda bo'ldik u odam topgan kon ellik oltinchi yilda ochilgan bugungacha ishlatilyapti hozir eniga krater bo'lgan besh kilometr yoqqa deyarli to'rt kilometr u yoqqa chuqurligi olti yuz ellik metr mana xudoga shukur shu mustabil davrda bo'lgan biz ming tonna oltin olib chiqib ketilgan mana hozir ishlatilyapti millatimizga xizmat qilyapti mana shunday bizni olim geologlarimiz bor bugun biz bolalarimiz hozir yo'lda kelayotganda bir ko'rdim bitta xitoy nimasi qo'liga bunday kitob berib qo'yganda kitobha işte, botida ikkita g'isht qo'yib qo'ygan endi bola olti yetti yosh bola kitob yengilroq turibdi haligi yig'layaptida ustozni tashamay tashamaysan deyapti tanla hayotingda g'isht terasanmi og'ir jismoniy mehnat qilasanmi yoki kitob o'qiysanmi deyapti bolani qo'li o'nta bola ko'tarib turibdi bugun o'qituvchilarbiz ba'zida uramiz so'kamiz haligi to'g'ri aytdi iqbol mirzo lekin repetitor urmaymiz repetitor pulini to'lab qo'yganmiz maktabda beradigan tekin o'qituvchi te u tekin emas unga davlat yaxshi nimoyanna beradi oxiri bolaga motivatsiya qilib yaqqol bu sal qo'polroq misol keys lekin qo'lida oxiri aytadi yo man kitob o'qiyman deyaptida de. shuning uchun biza bugun millatimizda olim odamni qadrlash olim odam qadriga yetishimiz kerak zotan bilsz alloh subhanava taolo aytgan menga oltmish obiddan bir olim ma'quldir obid ham yaxshi obid juda yaxshi insofli o'g'irlik qilmaydi boshqa qilmaydi namoz o'qiydi zakot beradi umraga boradi imkon bo'lsa hajga boradi lekin biza olim undan kuchlida olimni ilmi bor shuning uchun biz yurtimizda kinoya qilmasligni professor yo dotsenti ko'rsa sakin o'rnidan turib bir joy berish man o'zimga shaxsan so'ramayapman hojam man, man turkiyada bilasiz turkiyada shunday tilda ota onasini sensirab gapiradi yaqin olib lekin ustozini ko'rsa siz deb gapiradi ho'jam deydi hojam deydi ustoziga va olib qo'lini opib peshonasiga surtadi chunki bu omilla madalyev ustoz bekorga aytmagan ustoz otangdan ulug' deydi bu maqol aytaman otangdek maqolni kuchi bo'lmasdi biz ustoz omonla aka yaxshi ko'raman man joylari jannatda bo'lsin birga ishlaganmiz shu bitta binoda o'tirardik odamni har bir gapi bu bisot shunda aytar shu aytardilarda otangdan ulug' degani bir xil otalar bor tug'diradi ketadi lekin ustoz otasi qilmagan ishni qiladi hazrati ali aytganlar alif a harfini o'rgatgan odamga butun umr ta'zim qilaman e shuning yani. uchun ustozlarimizni qadrini bilaylik yana boshqa mavzu ustozlarimizni maktabda urmaylik ba'zi ustozlar qizishib ketadi bolangizga o'ziz o'tirib bitta dars qildira olmaysiz ba'zi bitta bolaga u o'ttiz oltita qirqta bolaga dars berib shunga bilim beryapti man ustozlarni juda yaxshi ko'raman mana ta'zimdaman man shaxsan o'zim o'zbek man o'zim maktabgacha ta'lim vazirligini jamoat kengashini raisiman o'zim maktabimga borib turaman ustozlar juda buyuk mangacha agar talabchanroq bo'laversin mana jumayev degan ustoz bo'larddi olotda matematik qancha odam tayyorladilar uslubi qattiq bo'lishi mumkin pt lekin uni natijasi qanday bola berayotgan qarang bol mirzo bugun aytyapti man ustozima minnatdorman shu odam manga yaxshi gapirib boshqa kutib olgani uchun man adabiyot olamia kirdim man o'zim ustozlarimga minnatdormanki o'shalar yaxshi gapirib mana shu bugun olamga kirib keldim sherzodxon ajoyib odatlari bor bitta savol berasiz quloq solib o'tirasiz nuqtani kutishni ham hojati yo'q bir mavzuni ikkinchi mavzuga alab ketadilar pardon <laughs> pardon, Untok, pardon professor milliy kontentga milliy kontentga <laughs> milli nazar soladigan bo'lsak endi siz milliy kontentni yaratadiganlarni chiqarasizda universitetdan intervyularni birida aytgansiz tan olaylik milliy kontentimiz yo'q yo'q kam yechim yechim mana siz bilan biz o'tiribmiz milliy kontent man podkast janrlarini ko'p ko'rib boryapman lolazori ham ko'ryapman mana o'sha o'zim chiqqanim boshqalar yaqinda bir kunuzda zamanga taklif bo'ldi shu podkastga boshqa kelasizmi endi man uchun yangi janr bu xullas aytmoqchi bo'lganim bizda milliy multfilmlar kerak biza qachongacha cho'chqacha peppi yo o'sha ayiq bilan bir qizni sarguzashtlarini ko'ramizda milliy o'zimizni man zumrad qimmat demayman yoki afandi demayman yoki masalan qozoq e nimalarini ertaklaridi e aldar ko'sak bo'larddi esigizdami man ko'rardim masalan masal, shuni bizga bugun o'zbekistonda man o'ylayman sifatli man o'zim mana shu hafta bugun ulgurmadim bayram tufayli bo'ldi keyingi hafta yosh studiya bor ekan multfilmchilar va adaniyyat san'at universitetini yoshlar bilan ko'rishmoqchiman bizni milliy mediada man raisman va ma, man bir ko'rganman rossiyani kanalida yaxshi bitta stsa esimday univer degan yaxshi sitkom bo'lardi o'zim ham mana hozir oltinchi yil ketyapti universitetdan universitet hayoti ham qiziqda yoki mana milliy gvardiyani jamoat akademiyasida o'qiyotgan bola o'sha manga yoqardi kadetlar to'g'risidagi bolalar qanday turadi qanday intizomn o'rganadi ko'chani bolalari bilan uchrashib qolganda urush bo'lganda bir birini himoya qilish biz bu taqlid emas tayyor g'oyalar bor velosiped ixtiro qilish kerak emas mana bizda ham temurbeklar maktabi bor lekin ko'chadagi odamlar bilmaydi bu yerda qanday bola tarbiyalanadi ular ertalab turib nima mavqot yeydi bir biri bilan qanday o'sha kurash hayot kurashdan iborat xohlaysizmi yo'q qanday qilib ertaga ular kurashadi qanday qilib bizni millatni himoya qiladi bugun hozir biz mana milliy mediada man o'zim reja qilganman katta rahmat aytaman bojxonachilarimiz mana bojxona rahbari general mavlon -Akmal, Akmal ak akmalxon aka mavlonov bilan ishlayapmiz mana yaqinda o'zim ichki ishlar vaziri po'lat aka bilan ko'rishdim po'lat aka aytdilar bo'ldi qo'llab quvvatlaymiz hozir katta dastur ketdi da biz gvardiya bilan ishlayapmiz manda taklif bor davlat xavfsizlik xizmatiga chunki mana shii filmni bilan hamma ko'rgan bizga ham o'sha nimalar kerak razvedkada ishlaydiganlar maxsus xizmatlar bolalarimiz shu orzu bilan katta bo'ladi ular bilan ishlashimiz kerak yaxshi va boshqa mana favqulodda vaziyatlar vazirligi bor shularni o'zi bir alohida yo'nalishki milliy kontent yaratish bizni bugun tele endi qarang o'zbekiston telekanallar ko'p qaysidir ma'noda hammasi serial faqat beradi bu noto'g'riyu seriallarni ham ichlardigiz ssenariylarga kirsangiz hammasi o'sha bugun bizga to'g'ri kelmaydi man nomini ham gapirmayman o'sha boshqa bizga kerak emas bo'lgan narsalarni targ'ib tashviq qilishda shuning uchun bu bosh og'rig'imizni man o'ylayman biz o'zimiz milliy media reja qo'ydik bir yil ichida milliy kontent yaratish bo'yicha multfilm bolalar film, e, 10 -10 fı, ades sanki, ades filmi alohida eslingizdmi bizlar yoshligimizda studiya детских юноеки fil bo'ladi odessaniki adashmasam qanday zo'r filmlar bo kapitan apitan nimalari yoki robinzon kruzo to'g'risida shu doktor vatsinni sarguzashtlari bo'lardi biz vazifa qo'ydik hozir Az ozarbayjon bilan ishlayapmiz ular bilan ham o'zbekiston ozarbayjon do'stligi yoshlarni faoliyati bo'yicha film qilamiz rejalar bor lekin biz kech uyg'ondik kech o'ttiz uch yil bo'ldi mustaqil bo'lganimizga milliy kontentni biz to'ldirishimiz kerak qarangda har bir davlatni de o'zini taomi bo'ladi to'g'rimi yeguliklar milliy o'zbekistonniki zo'rku har bir davlatni de o'zini milliy liboslari bo'ladi biz shu paytgacha shu milliy kontentni o'ylamagan ekanmiz bu kalta billikda bu o'zimizga ayb mana manga ham tegishli işte bo'lgan chunki biz ko'rganmiz bosha nimaga biza seriallarini faqat o'r yoki meksika serillari esingizdarmi oiz yoshlikda ko'radigan nimaga biza boshqa davlatlarni axboriy dasturlarini ko'ramiz mana yaxshi hozir o'zbekistonda har bir kanallarimizda bizda o'zini axboriy dasturlari bor markaziy studiya bo'ladimi yoki bu kun bo'ladimi yoki masalan uh, ovoza bo'ladimi yoki masalan uh, masalank uh, nima zamon bo'ladimi asashuning uchun aytmoqchimanki biz bugun bu yo'lga tushundik bizada o'sha qaysidir ma'noda narkomaniyada bitta ignaga o'tirib o'rganib qoladiyu biz ham qaysidir ma'noda nazira opa narkoman bo'lib qoldikda biz o'sha o'tirib olib boshqalarni narsasiga ko'nikdik yani endi igna olib tashlandi narkomanda nima bo'ladi sinish o'sha ichida kurashadi hozir shundan o'tdik o'tyapmiz xudo xohlasa endi o'zimizni <sighs> hali aytadiku tariximizga mentalitetimizga o'zimizni hayot tarzimizga mos milliy kontent yaratamiz kech uyg'ondik deysizu lekin ikki yil avval siz bilan bo'lgan suhbatimni e'tiroz sifatida hozir yuzaga chiqarmoqchiman milliy media rahbari sifatida sizga o'sha aytdingizu o'zimizni milliy kontent sifatida liboslarimiz bor taomlarimiz bor to'g'ri kichkinagina media productionim bor hmm. mana shu media productiondagi yosh g'ayratli yigitlar bilan qo'limizga pul tushdi respublikani qay bir viloyatiga boramiz xorazmga bordik qoraqalpoqga bordik buxoroga bordik borgan joylarimizda katta emas shiringina kichkina kichkina milliy taomlar haqida kontent tayyorladik u kontentni bir nechtasini uh, tasvirga olgandan so'ng o'zingiz uh, bilasiz ancha mashaqqatli montajini qilib tayyorlab ne ne joylarga bormadik chunki monetizatsiya degan tushuncha bor oh. buni davomiy bo'lishi uchun bizni rejamiz bo'yicha yetmish ikkitaga yaqin taomlarni biz suratga olmoqchi edik lekin o'sha o'sha monetizatsiya amalga oshira olmaganimiz uchun sizga ham murojaat qilganimizda zo'r qilamiz deganingizga ikki yil bo'ldi sherzodxon aka bilasizmi man ndi xafa bo'lishmasin man rost gapiraman man o'zim ham xuddi sizga o'xshab bizlada ko'p ishlab chiqaruvchilar borda juda ko'p mahalliy ishlab chiqaruvchilar bor juda ko'p boylarimiz ham paydo bo'ldi xudoga shukur oligarx demayman oligarx bizda yo'q bizda o'sha o'zi ishlab chiqarib o'zi boyigan o'zini bugungi kunda boyliklari endi bir xillar tanishlarim bor bir milliard dollarga ge borganda shularni oldiga boraman man keling shu loyiha bor masalan nazira zinoyatova mani do'stim opam shu narsalar qilibdi shu reklamaga siz falon sok ishlab chiqarasiz falon imoratlar qurasiz siz qurgan kvartiralar soniga bir million kvadrat bo'ldi boshqa desa tinchlik kerak tinchlik er, bildingiz bizaga reklama kerak emas dedi bugun o'zbekistonda hamma narsa shunaqaki unga reklama kerak emasda man o'zim hamma ishimni tashlab galstukimni yichib e osha kabinetma kabinet yuraman keling masalan hozir ismlarini aytmay falon suv ishlab chiqaradi iltimos menga ozgina homiylik qiling boshqa qiling shunda haligi odam aytadi undan ko'ra ayting mayli qanchadir yordam bizga tushirib berishimiz mumkin deydi homiylik boshqa lekin bizaga reklama kerak emas deydi biz deydi mahsulotimiz muhtoj emas bunga keyin biza kamtar kishi paqirish panada deydi man aytmoqchimanki mana shularga do'stlarim hurmat qilaman sizlar o'zinglarni sohanglarni katta biznesni yaratdinglar reklama qilishni ikkita katta foydali jihati borda birinchidan siz o'zbekistondagi medialarni o'zbekistondagi televideniyani o'zbekistonda kino madaniyat sohasini mana radio sohasini rivojlanishiga hissaglarni qo'shasizlar ikkinchisi ikkinchisi sizlarni mahsulotingiz gap u sok ichilishi ichilmasda emas mana man bir kuni bir odam gaplashib qoldimda kitob yozgan ekanlar kitobni orasida mani ham kiritib ketganlarda ikkita uchta joylarida keyin man aytdim man ham kitob yozsam dedim hazillashib aytdim siz to'gringizda yozaman dedim man ham o'zim gaplarimni aytaman yomon yozilmagan u yerda u odamni qarashi u odamni ham qarashini man qabul qilaman mayli mani shunaqa ko'rishgan ekan keyin haligi odam manga aytdilarki yozing sherzod aka albatta yozing dedi nimaga bizada o'zbekistonda dedi odamlar biza doim motivatsiya bo'lsa aytamiz stiv jobs o'q bill geytsni o'qi jek mani o'qi to'g'rimi yana kimlar esimgdan chiqdi yoki founder kinosini ko'r mcdonalds qilgan boshqa lekin bular xorijiy tajriba yoki pavel durov tajribasi boshqasi jek man xitoyda to'g'rimi stiv jobs bill, bill geyts ular yevropada amerikada to'g'rimi biz ularni modelini o'zbekistonni o'zini qonuni bor o'zbekistonni o'zini muhiti bor o'zbekiston an'anasi bor odamlarga qiziqroq bo'ladiki masalan o'sha chortoq suvi chiqarilyaptimi buni rahbari kim bu kompaniyani qadriyati qanday bu kompaniya o'zbekistonda kim nima qil yoki o'zbekiston juda taniqli shu uy quradiganlar yoki o'zbekistona juda taniqli glam chiqaradiganlar masalan samarqandda ularni hayot formulasi qanaqa mana siz ham hozir bizn hayot formulasi ular qanday qilib bu biznesga erishgan man ko'pchilik bilan gaplashdim yaqinda bir endi yani bu reklamaga kirmaydi o'ziga ham mana aytamiz kerak bo'lsa bitta podkastimizga pul tushiradi iymonmi iymon degan brend bor bizni bir ukamiz chiqadi muroddulla alimbayev gaplashib qoldik o'tirdik mana bayramlar ko'p bo'ldi biz oldik shu o'zimizni mahalliy mahsulot masalan pachchik olmadik boshqa olmadik o'zbekistonni yani o'zini shirinligi keyin shunda man aytdim endi juda katta biznes hozir bu nechi puldan boshlagansiz dedim ikki yuz dollardan dedi ikki yuz dollardan dedi man aytdim nima qilgansiz kichkina shu mashina olib kelib chiqargan bugunni no o'zi shu jihozlari endi man aytolmayman uni davlat siri juda katta raqamga ega xop shu mana shu yigitimizni muvaffaqiyat kaliti bosib o'tgan yo'li odamlarga qiziqmi qiziq lekin bizada odamlar buni gapirgisi kelmaydi yoki masalan bugun bitta boshqa man yaqinda ko'rdim manga yoqadi jahongir ortiqxo'jayev borlar ochiq gapirib berdi jahongir akadan avval murodilar borasida ikki ming yigirmanchi yilda murodilar bilan muvaffaqiyat kalitlardi albatta ayni iymon borasida muvaffaqiyat kalitlari podkastini emas balki radioda qilganimda odamlarga qiziq bo'lgan va imkon boricha mana shu muvaffaqiyat kalitini insonlarga yetkazishga harakat qilganman meni qo'limdan kelgani shu man o'zimni ko'rsatuvim bor uh, renessans kanalida sherzodxon qudratxo'ja bilan degan man taklif qildim zafar hoshimov murodxon nazarov taklif qildim hilola obidova bir singlimiz o'zi quruvchi kichkinagina e, bir ri qiz lekin quruvchida imorat quradi beton zavodi bor boshqasi yana taklif qildim yaqinda madina degan bir qiz u o'zbekistonda yagona mashinaga xizmat qilib o'sha polirovka tyuning bosq qiladiganda shunga o'xshab mana lazzatxon hasan husan saidovlarni chaqirmoqchiman shularga rahmat mana shu odamlarimiz man ismlarini aytgan murodxon bo'ladilar murodxon ham ma hayotda shunh o'zbekistonda emas markaziy osiyodagi eng baland imoratni qurgan osha nes juda ko'p qurilish qilayotgan muvaffaqiyatli odam u odamni sir kalta jahongir akani menga juda yoqdi shu jahon tasodifan ko'rib qoldim surxondaryo ham qayga borganda shu berdilarda podkast anaqa chiqdi bitta keys g'isht otyaptimi bizga otamiz o'rgatganlar g'isht otganda boshqaga uzatib bor o'zingni qo'lingda o'nta bo'lib ketsa sakkizta bo'lib ketsa tushadi bu yerda bir gapki ish kelyaptimi boshqaga taqsimla nima bag'ring keng bo'lsin o'zingga olib qolman keyin o'sha otalar rahmatli o'tirib qani qo'linglarni bunday shu tushgan qumi mayda chuydasi sizlarga yetadi biz kompaniyani shundan ochganmiz deyaptida ya'ni ortiqxo'jayevni qanday qilib o'zbekistondagi eng katta bilmadim yigirmatam o'ttizta kompaniyaga ta'sischi bo'lishi qanday qilib o'tishi manga o'zlari aytib berganlar boshida o'zi ustaxona ochishdan moshinalarni ta'mirlashdan moshinalarga o'sha payt ehtiyot qismini chetdan olib kelishdan boshlangan shu odam keyin yirik bo'lib man xursandman mana shu bitta jihati tunikani o'ramasini yo rossiyadan yo koreyadan olib kelib shu odam bugun mana muzlatgichlar chiqaryaptilar suvutgichlar chiqaryaptilar juda katta lineyka ochilgan va xursandmanki bugun shu odam samsung brendi boshqa brendlar orqali o'zbekistonni mahsulotlarini qariyb uch yuz to'rt yuz million dollarga xorijga eksport qilyapti bu har kimga emas eksport qilyapti nafaqat o'zimizni ichki bozor balki chunki katta bozorimiz qirq millionga u odam eksport qilyapti mana bunaqa odamlar o'zbekistonda o'nlab bor o'nlab emas yuzlab bor yuzlab lekin ular piarni yoqtirmaydi keyin yana bir gapim bor nazira opa man xalqaro press klubda bilasiz ko'p achchiq achiq chiqishlar qilganman u yerda ko'p boshimga ge, toshlar teggan ikki ming o'n oltinchi o'n yettinchi yilda boshlaganmiz shu bir xil odamlar keladi ko'radida man hozir ham pastga chiqayotganedim bittasi tanib qoldi eshonboy yaxshimisiz siz deb yelkamni qoqib qo'ydi bosing hayrat qiling hayrat qiling bosing deydi endi yani buni oddiy odam ko'chada ko'rgan odam aytsa man to'g'ri tushunaman lekin bir xil odamlar keladida siz bizada press klubda nimaga kam chiqadi nimaga press klubda palon tanqid qilmay qo'ydinglar sizlar ham o'rgandinglar ham tanqid qilmaslikka sizlar ham palon bo'ldilaringmi o'day dedilaringmi yoki sizlar ham tanqid qsizlargi bu deyaptim yo'q bizga hech kim arz demaydi lekin press klub ishlashi uchun u yerda o'nta o'n ikkita qora ko'zni olish kerak bu mikrofonni kimdir sozlash kerak nariyoqda kimdir olib turish kerak buni montaj qiladi endi bu konveyr u yerda ham o'nta o'n beshta odam ishlaydi ularni ham oilasi bor bittasiga kamida bitta odamga olti yetti million oylik berishingiz kerak faqat yelkangizga qoqib qormang hormang desa uni bir qilasiz ikki qilasiz uch qilasiz mana amerikada o'shaning uchun kelib yaxshi material boshqa bo'lsa mundoy chekka oladida ok man xalqaro bundoq qilib o'n mingni mundoy oladi qilib qilib bo'ldi mana shu chek deydi shuning uchun ularda matbuot erkin rivojlanadi chunki uni mediani tadbirkorlar biznes qo'llab quvvatlaydi keyin shuning uchun ham ularda erkinlik so'z erkinligi maydoni ochiq chunki bular jurnalist ham ovqat kiyishi kerak jurnalist ham ko'ylak kiyib u jurnalist boshqa odamlarga nisbatan ko'proq kiyim kiyadi ki efirga chiqishi kerak uni no, ehtiyojlari planshet kompyuter ular ha hammasi qimmat turad man an s u hamma temir tersak ancha pul turadi efirga chiqish muammo auditoriyasini yig'ib u masalan bugun mana sizni işte, eshitib xursand bo'ldim o'sha haligi bir yigit bilan aktivist bilan qilgan suhbatingiz bir million qanchadandir oshgan lekin bu bir kunda kelganingiz yo'q man bilgan nazira niyatova buning uchun o'ttiz o'ttiz besh yildan ber ehnat qilyapti o'ttiz o'ttiz besh yil siz xobbi bilan oilani boq olmaysiz farzandingiz bor niyatlaringiz bor siz ham moshinada yurginiz keladi shuning uchun jurnalist deganda bugun biz tekinga beg'araz ishlaydigan şey shu yelkasini qoqib qo'ysa bo'ladigan deb tushunmasligimiz kerak man pora demayapman ha boshqacha o'ylashmasin bu o'sha şey, media mahsulotni siz aytgan media kontentni yaratilishda işte, biznesni ishtiroki bugun bizni biznesmenlarimiz ko'pular ochiqroq bo'lishi kerak nimaga o'zbekiston bugun juda nozik palladada bugun biz o'sha şey, aholi ko'p tug'ilyapti bir millionga yaqin odam tug'ilyapti bu tug'ilgandan keyin biz bularga talma aytganda yo' g'isht berishimiz kerak yoki g'isht ko'taris yok kitob berishimiz kerak keyin biz o'zimizni keyslarimiz o'zimizni hayot yo'llarimiz bilan ularga namuna bo'lishimiz kerak ularga jek mak qiziq emas ularga stiv jobs qiziq emas ularga ilon mask qiziqemas ilon mask u uzoda u realni emas ularga murodxon nazarov qiziq ularda o'zini mebel liniyasini chiqargan masalan mahozir ismini aytmayman falonchi abdulla abdullayev juda qiziq ularga man aytgan şey, o'sha o'zbekistonda eng katta savdo tizimini yaratgan zafar hoshimov qanday ish boshlaydi u nechi puldan boshlagan zafar hoshimov bu mahsulotlarni qanday masalan sotadi necha ming xil mahsulot bor qancha soliq to'laydi o'zini endi bizada yomon odat bor maoshingiz qancha deydi mana shu savolni berimaslikk ham tavsiya qilaman bu ham o'ta shaxsiy savol bu yaxshi savol emas uig uchun man bu savolni ham yoqtirmayman masalan milliy kontent yo'qligi yana bir vaziyat konstruksiyasini qilsak deylik kechagi milliy televideniya bugungi sherzodxonni mana shunday sherzodxon qudratxo'ja bo'lishiga sababchi bo'ldi tan olish kerak to'g'ri to'g'ri bugungi televideniya bugungi televideniya mana shu milliy televideniye afsus kechagi televideniya holatida emas va siyosatshunos hamid sodiq ta'biri bilan aytganda hozirgi televideniya koma holatida mana shu koma holatidan olib chiqish agar tasavvur qilsak sizga to'liq berildi mana shu struktura nimadan boshlagan bo'lardingiz nima qilgan bo'lardingiz milliy kontent yaqin fursatda bo'lishi uchun keling hozir ajratib olaylik odamlar to'g'ri tushunsin gap bugun dunyodagi televideniya va televideniyalarni inqirozga uchratgan to'g'risida ketyapti bu yerda man davlat televideniyasiga sharh bermayman o'zim nodavlatlarni raisiman bu etika jihatdan to'g'ri kelmaydi ochig'ini aytaman man boshqa tuzilma rahbari endi debat debat dedingiz mana debat men o'zimni sohamga javob beraman chunki bu etika nuqtai nazaridan to'g'ri kelmaydi davlat televideniyasi ko'p ish qilyapti o'zgarishga mana yangi raisi abdurashid aka juda mana hozir yaqinda kirishdilar televideniyaga o'zgarish qonuniyat borda televideniyada bugun bizda bozori taqsimlanib bo'lingan hamma nishalar deydiu bo'shliqlar egallangan televideniyada ishlash bugun juda azob man bir gapda siz bilan biz yosh ikda televideniya hamma ko'rardi hamma chiqish qilardi man bugun ko'proq mana o'zimni shu telefonimda yangi telegram kanal ochganman sherzodxon qudratxo'ja degan mana o'zimni yordamchim shogirdim abbos shoimov instagramda ochgan ba'zi podkastlarimni bilaman aniq kuni eshitdim yetti yuz ellik ming odam ko'rgan deydi endi tagida borda u ko'rsatkich bittasini bir million bir yarim million ko'rdi man shunga ishonaman televideniyada bugun mana o'zimiz ham yoshlar bolalar bolalarimizni qarang mana bolalarimizni qo'lida hech qaysi televizor ko'rmaydi man ba'zida safar ketsam nima kanalda turgan bo'la ko'ramn man hech kimi ko'rmadim desam biz televizor ko'rmaymiz deydida masalan bugun odamlarga buni e, bu ham tushunish kerak shu globallashuv deydi shu telefon ilgari faqat go'shakli telefon bo'lib gaplashib qo'yib qo'yadigan bo'lsa bu telefon bugun hamma narsani bajaryapti buni man tanqid ham qilmayman oqlamayman ham maqtamayman ham bu borliq sifatida aytyapmanda bugun biror narsa bo'ldi masalan kimdir kun uzga olib kimdir xabarga kimdir platformaga kimdir yana daryo uzga boshqaga oshuni oladi ko'radi falon qiladi keyin odam miyasida mana bu yerda cheklov borda bor uyga kelgandan keyin u charchaydi uyda hatto televizor ko'rib ovqatini yeydi boshqa qiladi yotadi yoki o'zini qo'shnisi bilan gaplashadi boshqa qiladi juda kam odam bugun ishi bor boshqa qiladigan odam televizor ko'radi masalan bizda professor fayzilla mo'minov borlar Men televizor ko'rmayman professor jurnalistika unstisitetida ishlaylar ustozimiz mani vaqtimni olai deyilar manundan ko'ra bitta ilmiy ish yozaman bitta taqriz yozaman boshqa qilaman deydilar Men endi men ham ko'rishga harakat qilaman mani ishim shunaqa bugun butun dunyoda naziraxon televideniye inqiroz ahvolda Tele Televideniyaning raqibi bugun internet va gibridlashuv ketyapti e'tibor bersangiz bugun mana shu internet saytlar ham bu qarang audio vizualda u multimedia vazifani bajaryapti multimedia buni radiosi ham bor tasviri ham bor tagida matni ham bor eng muhimi nimasi bor tagida feedback bor televizorda ko'rasizda ilgari e, palon deysiz sizga odamlar nima deganini bilmaysiz odamlar ga kirib borasiz chiroyli bo'lib kiyinib kesib lekin odamlar nimagani eshita eshitolmaysiz a bu yerda eshitasiz hali haliaytdizu kommentlarni o'qidim juda chiroyli yozishadi juda chiroyli yozishadi endi bizada ikki xil odam bor masalan man o'zim deyarli yozmayman keyin mani maslahatchilarim bor mana umid yakubov aytadi gapirdingizmi boshqa qildingizmi kommentni o'qimang deydi falonchi falonchi odam ham gapiradi hech kim o'tirib komment man aytayapmanu biz man fikrimni aytdim qabul qildim qabul qilmadim bu endi ularni masalasi lekin bugun kommentlarni ko'rsangiz ikki ming komment uch ming to'rt ming mani o'zimni vaqtim yo'q o'tirib o'tirishga demak ma'lum toifadagi odamlar bor ekanki mana shunday divanda o'tirib chiroyli qilib tt qahvani damlab yoki choyni damlab o'tirib komment yozishadi bu ham bir qatlam man ayblamayman bor qatlam bor bo'lishsin yozishsin rahmat shularga ham munosabatimni bildirganga rahmat aytaman televideniyadan boshladik yana internetga o'tib ketdik podkastimiz youtubeda nega o'zizda podkast yo'q juda qiziq bir holat hmm. endi sizga raqib bo'lgim kelmayapti <laughs> sizdan o'rganaylik raqib bo'lmaylik <laughs> nazira opa manda rektorligim bor xudoga shukur man hozir doktorlik ishim ham xudo xohlasa o'zimga shu marra qo'ydim tugatishi anchadan beri cho'zilib ketdi professorligni oqlashim kerak professor, professor dedizku hozir uchinchisi xalqaro press klub ishiga aralashib turaman asoschisiman maslahat savol beraman boshqa vaqt topsam boraman milliy media birlashma bizni tarkibimizda qirq uchta a'zoyimiz bor telekanal radio kanal navoiy navoiy telekanal istiqlol tv bor ellik qala amudaryo tv u yerda juda ko'p ishim bor undan tashqari renessans tvda o'zimni sherzodxon qudri haftaga bir chiqadigan ko'rsatuv juda judayam vaqtim yetishmaydi desam siz ishonmaysiz bunga lekin man sal konservativroq odammanda manga uchta odam aytdi sherxon aka dedi oching podkast sizniki yeydi dedi yaqinda bir kun uzdan ham taklif bo'ldi aytdim sizga lekin man hali o'zimni ko'rmayapman agar balki sal ishim kamaysa sal boshqa bo'lsa bir imkoni bo'lsa siz manga bir qahvada o'tirib gaplashamiz opamsiz manga siz e, ishontira olsagiz yo'q sherzodxon yaxshi bo'ladi boshqa man ham o'zim qaysidir ma'noda o'zimni inflyensor deb o'ylayman va odamlarni tafakkurini yanada rivojlanishiga ya. yanada bir mandan bir foyda bo'lsa eng yaxshisi ehsonlarni ehson qilib turishimiz kerak mana yani ramazon oyida turibmiz bu ilm ehsoni olloh rozi bo'lsin agar bizni ilmimiz bizni bir yaxshi motivatsiyamiz mani hayotimda og'ir vaqtlar bo'lganda ikkita uchta taniqli odamlarni shu gaplarini eshitganman borganmanda manga juda katta kuch bergan va bugun mani biror fikrim biror bir g'oyam o'qigan kitobim aytib bergan bir hodisam kimgadir kayfiyat berib mani energiyamni bera olsa man xursand bo'laman podkast bu ochiq savol man o'ylab ko'raman ochiq savol rahmat sizga manga uchinchi odam aytdida siz nimaga manda ko'ryapsiz podkastni qancha odam ko'radi qani siz fikringizni ayting sonlar muhim emas yo'q muhim bilasizmi bloger qarangda jurnalistda kecha man o'zim bir prezentatsiya qildim shogirdlar jurnalistlar ko'proq mahsulotini efirga chiqishi boshqa uni mazmunini o'ylaydi blogerlarda ko'proq hissiyot bo'ladi endi bu ham bl ikkinchisi ularga muhimki qancha prosmotr qancha odam ko'rgani miqdorida bilasizmi qachon qiziq bo'lishi mumkin qachon manga ishontiring nima uchta asosiy yo'nalishda podkastga uchta asosiy yo'nalishda podkasting emas balki o'sha blogingda uchta asosiy yo'nalishda u ham bo'lsa beauty o'sha go'zallik uh -huh. va hokazo travel sayohat uh -huh. va pul bilan bog'liq bo'lgan qay bir uh -huh. blog qiladigan bo'lsangiz mana shu uchtasida raqamlar sizga juda ham muhim qancha ko'p odam sizni ko'rsa shuncha tez siz o'sha monetizatsiyaga yetib borasiz uh -huh. lekin sizu bizdagi yo'nalish siz ham men ham yig'ib tergan tajribamizni ulashish maqsadida pkastga mualliflik qilamiz qarang hmm. qilamiz degan gapni gapirdim demak hmm. sizga ishontira olishni ham hojati yo'q siz tayyorsiz yeah. ong <sighs> ostida sizda bor ekan shu gapni aytdim ong ostida bor endi meni o'zimda yana bir gap bor baribir shu biza tug'ilganda ota onamiz yana bir gap aytgan bobomiz kamtar bo'lgin kamtar bo'lgin ko'p o'zingni nima qilmagin degani bir xillar o'ylamasin sherzod juda taniqli bo'lishni xohlabdi sherzodga juda manga aslida do'stlar bu kerak emas ochig'ini aytaman mana xudoga shukur shuncha narsaga erishdim ota onamga rahmat ollohga shukur lekin mani kasbim kosib baribir etikdo'zlik qiladi etik tayyorlaydi ko'ylak tikadi ham ko'ylak tikadi jurnalist ham ko'rsatuv qilishi kerak eshittirish qilishi kerak agar u chetga o'tib qolsa demak u yaxshi jurnalist emas ekan mani bitta sirimni aytaman kecha o'ylanib qoldimda o'sha Hmm, bir ish qilsam o'rgatishganki bobolarim buvlarim yaxshi qilgan ishni sifatli qilgan ishga qilishdan oldin mani bitta katta bobom boyni bolasi bo'lganlar lekin otalarini quloq qilgan qiynaganda keyin otalari san hunar o'rgangin sanga eni bular qo'ymaydi degan sho'ro va u odam keyin kosiblik qilganlar ishonasizmi o'rganib boshqa qilib terini olib kelib bu onam aytib beradilar bu yashirinch mumkin bo'lmagan davlat ishlar ekanlar boshqa payt u paytla yettitalab sakkiztalab bola tug'ilgan sakkiztami yettita bolani boqish uchun uyda o'tirib eshikni quplab bobom mana biz o'zimiz borardik boraredik has shu o'n to'rtinchi tupikni oxirida zarqaynar ko'cha uni oi hamza bo'lgan eshik quplanardi o'sha militsiya politsiya kelmasin bosmasin deb bekitib podvaldan olib chiqardilar amirkon terini ula ular yamoqchi bo'lmaganlar ular juda shu paytda hasmomda yashaganmiz masjidda madrasada ishlaydiganlarga mullalarga maxsus tikardidir etik maxsa uzr maxsa etikdeman shuni olib chiqib bobom rahmatli o'tirib bu o'sha oilani endi bitta xonada bo'lgan nimasiga damati yo gilamiga ta'sir qilmasin deb oq chiroyli oq bo'zlarni solardilar o'zlari o'tiradigan joylari bo'lardi haligi temir bo'lar temir yaltirab turardi man uyalmayman man uyalmayman bobomni manga shu ko'rib o'tirardim qilgan ishlari manga keyin hayotda tarbiya bo'lgan o'tirib yollariga chap tarafga qo'yiladigan asboblari bo'lardi o'ng tarafga qo'yiladigan hatto shu ipni olib mo'mlashlarini bizaga ishonmasdi hech narsa qilmasdik biz tomosha qilardik man endi kuzatuvchan bo'lganman yoshligimda o'ntalik ip bo'ladimi ba'zi joyda sariq ip ba'zi joyda qora ip to'g'rilab haligii sovunni kesib kesadigan pichoqlarni kesib ishni tikib boshqa qilib shu radio yoqib yoqishu tepada davlat radiosi bo'lardi tisimda keladigan shu bobom mirsolih bobom joylari jannatda bo'lsin vohlar <laughs> o'tib ketganlar shu bobomni oilasi keyin aytadilar onam biz olib chiqib bekitib sotardik o'sha buyurtmadan ortib qolganini biza tog'amlar bilan rahmatli tog'om bilan bahodir tagomni bekitib ushlab turishar ekanki o'sha payt qo'lga tushsa bu jiddiy ish bo'lganda olib sotar boshqa yoki uyda chiqar lekin oilamni boqish kerak ishxonada oylik yetmaydi halol boqish kerak shunda men aytdim qancha qilardilar desa bir haftada bitta yu ikkita qilardilar bir oyda bo'lsa to'rtta shuni olib sotgan ikkinchi bobomiz ular bulka konditer fabrikani direktori bo'lganlar lekin tegilari o'zi otalari tegirmonchi bo'lgan shu uyda novat qilib berardilar shinni qilib berardilar o'zlarida konditerlik nima kuchli birinchi kazinoki boshqa u bobomni ham ovqat qilish jarayonlari shinni qilish jarayonlari shu bizaga shirinliklar qilib berardilar man ko'rib qoyil qolib pichoqni taxlab joyni saramjon sarishta qilib shu odamlar bo'lmasa amaldor bo'lganlar yaxshi yashaganlar ishlashlarini man o'rganganman no no har bir narsa o'zini joyida turardi har bir narsa shuning uchun man o'ylaymanki inson kosib kabi yokii o'sha novoy novvoylarni qarang qani bir bo'sh vaqtim bo'lsa man lar borganda maktabga ketayotganda non sotib olardim pulimiz onam pul berari choy ichga ulgurmasa may yo'ldan non olgin b no, nonni uzguncha ba'zida xamir qiladi uradi sedanasini Op, qiladi oppoq kafel tagini yoylaydi tandirga tiqadi keyin oladi shu jarayonni tomosha qilish o'zi bir rohatda rohat men aytmoqchi bo'lgan gapim shularni e'tibor bersangiz kiyimi asboblari hammasi saramjon sarishta bo'ladi bugun siz bir narsaga muvaffaqiyatga erishmoqchimisiz kasbingizni seving ishlaydigan dastgohingizni seving ishlaydigan instrumentlaringizni seving dodamlar ardoqlab hech kim tegmasdi ishlatib bo'lgandan keyin tozalab qirtishlab kerak bo'lsa o'sha yog'lab yoki spirt artgan joy spirt artib tozalab hammasini qo'yib toza pokiza qilinardida mana shu muhim bir xil joylarga kirsam man darrov qarayman qani ish joyi qanaqami sarjon sarishtami nimalarni hurmat qiladimi kasbini o'tiradigan joyini tozalab o'tiradimi bu narsa juda muhim bobom aytadilarda itam o'tirishdan oldin dumi bilan o'tiradigan joyini tozalaydi derdilar qarang man o'sha zamonlarni gap qumsashda emas man ularni sog'inaman u odam u zamonni qumsamayman og'ir zamon bo'lgan shu qilgan ishlarini ko'rib hozir ko'zimni oldida portret turadi mana shu ikkita bobom ikkita buvim buvimku bizga borsak xolvatar qilib berardilar darrov man yaxshi ko'rardim yoshligimda sumalik bilan xolvatari parqaga bormas ekanmanda bir kuni sumalak yeganman yana yeyman deganman endi u payt sumalaklar taqiqlangan esizdami sakson beshinchi sakson to'qqizinchi yillarda doshqozonlarni kirib agdarardi mumkin emas boshqa bu milliy bayram bu diniy bayram debda shunda bekitib qilishardi boshqalarni shunda buvim rahmatli olib olib kelib berganlari mana shularga katta rahmat aytaman bizar bui bobolarni qadriga yetishimiz kerak endi bugungi buvi bobolarni tanqid qilaman bu bobolarimiz oltmish oltmish besh yosh qo'ldan mana bu tushmaydi oilada o'tiradi hamma hammamiz ham qo'lida telefon ovqatlanganda hamma bobo ham shu yerda buvi ham shu yerda o'g'li ham shu yerda qizi ham buni kamaytirish kerak buni shu o'ylab topgan shuni ishlatgan odamlar bolasiga bir kunda qirq qirq besh minutga beradi o'zi shu stiv jobslar boshqalar o'zi cheklaydi buni biza bugun bolalarimizga eng muhimichi nazira opa kommunikatsiya berishimiz kerak manga jahongir akada ortiqxo'jayev yoqadi kommunikatsiyasi kuchli kommunikatsiyasi kuchli chunki biznesda o'zi bir gap bor xitoyliklar aytadi kulishni tirjayishni bilmasang savdoga borma deydi yani bizada mana borin savdoga boring hech kim jilmaymaydi hech hamma qo'pol dag'al endi bizni muammo emas emasu odam ishlatgan yoki uydan yomonmi kayfiyatni bilish bizda savdo xodimi boyimoqchi bo'lgan odam uni xarizmasi kuchli bo'lishi kerak uni tabassumi kuchli bo'lishi kerak o'zi shundoq ham hayotda negativ ko'p sizchi biror tashkilotga kiringda sizn rahbar qabul qilmasa kulib turib assalomu alaykum yaxshimisiz shu odam aytadi shu odam kulib turibdi mana sizda doim pozitiv borda siz bilan gaplashgib ham keli bo'lmasa siz mana bugun bayram kuni chaqirdiz bilasizmi konstitutsiyani buzib <laughs> hazillashyapman siz bilan gaplashgina chunki sizda pozitiv borda tabassum bor и siz bilamanki shu yaxshilik bilan qilyapsiz man nimaga bu odamga yordam berayman sizga yordam bergim keladi doim va sizga o'xshagan odamlarga shuning uchun bugun biz shu kommunikatsiyani ham kuchli qilishimiz kerak endi sizdan motivatsiya yana bir yordam bo'ladi nafaqat menga barchaga iqtibos sizdan muvaffaqiyatga erishish formulalaridan biri xudo ilm bergandan keyin siz albatta ko'p o'qishingiz kerak iqro iqro iqrom buyrug'i kelgan va juda judayam ko'p kitob o'qishimiz kerak kitob o'qishni juda judayam yaxshi ko'raman degansiz qaysi kitoblarni o'qiysiz umuman kitob tavsiyasi qush qafasda qanot qoqmaydi shuni mana hozir keldim o'rtasiga tunov kuni poyezdda ham o'qib keldim ertalab to'rt yarimda yozuvchi shuhratning hibsdagi hayoti rahmat aytaman shu kitob mani qo'limga tushib qoldi man yozuvchi shuhrat juda bilmasdim man uchun katta ochilish bo'ldi bularni o'g'illarini yaxshi bilaman bobur aka bobur shuhratovich alimov nabiralarini bilaman botuni juda ko'p kitob o'qiyman bir paytni o'zida besh man bitta odatim bor beshta olti kitob o'qiyman har yerda turadi har yerda turadi masalan <laughs> kabinetimga kirganda bitta sida turadi ovqat yeydigan boshqa joyda shu bo'sh vaqtim bo'lsa endi odatda uerda gazeta qo'yib qo'yaman u turadi yotoqda boshimda boshqa kitob turadi chunki kelganda man shoshamanki uyga yoki o'sha boradigan joyimga kabinet bo'ladimi ovqatlangan joy bo'ladimi mani qahramonlarim kutib turadida mana hozir qahramonimiz shuhrat joylari jannatda bo'lsin juda qiynalgan ekanda juda achchiq hayot judayam og'ir hayot u yerda hammani yozganlar o'sha hamid sulaymonni ham shukurulloni ham o'sha paytdagi maxsus shahzodani chiqib turganda bir kuni aylanib e'tibor bergan ekan kuchli odam bo'lgan ekan o'sha turmani hovlisida bularni olib chiqib qirq minut aylantirar ekan keyin shundoq kirib qarasa ko'ylak osilib turgan ekan ko'ynagi chizuv chizuv фиолет o'sha ya'ni фиолет qanaqa bo'ladi o'zbek tilida saf rang saf rangda ko'ylak osilib turgan bo'ladi keyin kirib yurganda boshqa aytadliki e maxsud shahzoda ham shu yerda ekanmi deydilar keyin buni tergovchi aytiladi tergovchi buni ko'rib bilganini o'sha turmani boshlig'i kgbni nimasini boshlig'i butirlimi kim esimda yo'q shunga aytadi shu chiqib urib san deydi qayerdan bilding bu maxsus shahzoa bu aytadiki shuhrat aytadilarki bu shu şu kiyardi shuni bunaqa ko'ylaklar kam bo'lgan desa shu kundan boshlab hovlisiga turmani hovlisiga ko'ylak ostirmaydi bilish uchun kim bu yerda turganini hech kim bilishi kerak emasd chunki bir biriga qarshi показания oladi ko'rsatma oladi bir biriga qarshi fitna qiladi qo'shni xonada o'tirib kyovni tergov qiladi bir biriga gijg'ijlaydi shundan keyin zax mo'g'ol bosgan xonada ko'ylakni quritish majburlaydi ko'ryapsizmi qanday mustabid tuzim bo'lgan bir xillar sog'inadiyu buxanka yigirma tiyn bo'lgan tramvay uch tiyin bo'lgan u bizaga berilgan ko'rgan jihat kim boshiga agarda mustabbid sho'ro tuzumni bermoqchi bo'lsa qodiriyni hayotini ko'rsin avloniyni ko'rsin behbudiyni ko'rsin shuhratlarni ko'rsin shukrullolani ko'rsin said ahmadni ko'rsin o'sha davrda hamma uchun tushunmagan kirmagan uchun siyosatga aloqasi yo'q odamlar uchun balki yaxshi bo'lgandir balki balki arzonchilik lekin bunga katta hu xun to'laganmiz juda katta hu xun to'laganmiz aslidaku jamiyat xuddi siz <laughs> buхanka bu bilan bu baholanmaydi insonni hayoti albatta narxi bilan keyin bu chiqdida ozodlikka chiqqanlar besh olti yilmi qamalib boshqa bo'lganda bir kun ko'rib qolib mahsud shazodani siz mana shu kua bo'lganingizni bildim qayerdan bildingiz ko'ylagingiz ham desa u odam kulib yuborgan ekanda aytgan ekanki u yerda gaplashtirmagan shu ko'ylakni man xorijga borganda olib keluvdim shu ko'ylak faqat manda edi qoyil siz o'shu yerda ham shu vaziyatni ko'rgan ekansiz deb shu odam aytgan ekanda endi yani yana bir jihati shu yerda bir odam o'zimizni qorako'z kelib tepaga yozadi nk o'zimizni o'zimiz yeganmizda biz o'zimizni o'zimiz yegan millatmiz o'zimizni o'zimiz sotgan millatmiz bo'lmasa qodiriyni hech kim u faqat o'zbek tilida chiqqan o'qib yozib olib borib taqriz yozganmiz bu yerda millatchilik qildi bu yerda falon millat ustidan kuldi deb bu o'zimizdan chiqqan sotqin eng yomoni millatni ichidan chiqqan sotqinlar o'zini sotadigan o'zini yeydigan va shu tufayli lavozimga mansabga amalga erishadigan bilasizmi keyin shu yerda bitta joyda o'sha katta yozuvchimiz yozganda leninizm so'zini leninizm deb yozmaganda lenin mashabi deb bergan chunki izmli izmli mazhabga nimagadir taalluqli joyiga mana siz yaxshi bilasiz taalluqliku to'g'rimi keyin shunday aytgan ekanki bu tarjima qilganda o'zimizni bir narsa sherboy to'ychiyevmi kim degan odam qarang borib aytib shu sudni bergan keyin u chaqirganda bu og'ayni siz ichib olibsizu arohida kelganda u odam kirib shunga yozishga yozishga yuragi ketgan leninizm lenin mazhabi dedi bu buyerda bu dinni qo'shdi bu mashab emas bu leninizm tarjima qilinmaydi bu yerda bu millatchilik qilgan diniy aqidaparastlik qilgan dedi ha o'zimiz ham yaqingacha bir yuz ellik to'qqizinchi statyani qo'yib qancha tadbirkorlarni qamab yubordik bir yuz ellik to'qqiz bilasizmi nima degani bu davlat tizimini to'ntarish yoki davlatni bir nima qilishdi qancha odam mana xudoga shukur bular hammasi ortda qoldi lekin man bilaman juda katta tadbirkorlar yani, mana ko'plari o'lib ketdi yurak ichida o'sha adolatsizlik bo'lib boshqa bo'lib hatto namoz o'qimagan odamlarga ham masalan ba'zida o'sha diniy statyalar qo'yildi nimasi nimani farqiga bormay kulgili jihatlari bo'ldi lekin bunisidan kulish mumkin emas bu odamlar qismati xullas shu odam mana qarang kirib sotib yetgan boshqa qilgan shu gap ulagan Ma, man o'zim ham ba'zida o'sha kommentlarni o'qiyman boshqa qilaman keyin aytaman allohga shukur hovlida ko'chada o'ttiz yettinchi yil emasdeyman nazira opa xudoga shukur deyman hozir ham aytaman chunki man ko'p o'qiymanda eski adabiyota o'zimiz shu payt katta bo'lganmizyu xudo asrasin xudo asrasin ana shu intervyularni ostidagi sharhlarning biri dushman aslida o'zimizni ichimizda siz gapirgan gap va bular korrupsiya ishsizlik davlat rahbarlarini aytganini qilmaslik teskari ish qilish hokimlarda asosan bo'ladi avval mana shularni tozalash kerak savol qay tarzda gandini gapi bor mahatma gandini yaxshi ko'raman judayam qanaqadir ma'noda ustozni bilaman gandi aytgan dunyoni o'zgartirmoqchi bo'lsang o'zingdan boshla hamma mana mana shu yozganda kommentda hammasi dunyoni chiroyli ko'radi boshqa ko'radi lekin nazira opa bilasizmi mana shu hokimlar ham mana ko'p tanqid qilinadigan boshqa soha vakillari sudya bo'ladimi prokuratura bo'ladimi ichki ishlar bo'ladimi bular mana shu bizada masalan qancha hokim bor ikki yuz ellikta uch yuzta deylik qancha prokuraturada de ishlaydigan falonchi falon uch ming to'rt ming faloncha sudya bor mana shular hammasi masalan bizda qancha professorlar bor qancha akademik bor qancha chilangar bor qancha deputat bor qancha senator bor qarang belgilab chiqdimman jami tashkil qilganda shu o'zbekiston jamiyatini tashkil qiladi o'zbekiston jamiyatini degani bular mana shu xalq ichidan kelib chiqqan yani. bizda hech qachon amaldorni hokim boshqani qo'shni respublikadan yo marsdan olib kirib eksport qilmaymiz import qilmaymiz eksport qilmaymiz to'g'rimi aytmoqchi bo'lganimki bizda bugun jamiyat va ular kimgadir ota ona siz tanqid qilayotgan kimgadir o'g'il farzand kimgadir amakisi kimgadir tog'asi kimgadir qo'shnisi tushunyapsizmi oddiy hayotda ko'rsangiz ko'rishib gaplashib ketaverasiz ular bilan va bugun biz jamiyat demak jamiyatni o'zgartirmoqchimizmi hurmatli sharh yozayotganlar o'zimiz man o'zimni o'zgartirishga harakat qilaman m n masalan nimada bergan darslarim xudoga shukur bo'lgani uchun hech qachon bilim past bo'lsa pul olib boshqa yopmaslik domla sifatida bu poraxo'rlik bo'ladi ikkinchisi ma darslarimni boshqasini nazarda tutman shaxsan o'zimdan boshlasam yo'lda ketyapman moshinada olma yedim olma yedim olma tugadi hech qachon ko'chaga irg'itmayman baklashkamda suv ichib turibman tugadi yoki muzqaymoq yeb turibman hech qachon ko'chaga irg'itmayman yonimda paket bor yoki joyi bor shu yerga qo'yaman tushgandan keyin olib tashlayman yoki nima yana maysa o'sib turibdimi uni bosmaslik ey daraxtga kela deydi man ko'chamda de, mana rahmat o'zimni shogirdim farzandlarimga yaqin atrofdagi to'rt yuz metrgacha borib yoz kunlari borib shlanka olib uyimizdan suv olib chiqib o'zimizni uyimizdan su suv olib chiqib quyib daraxtlarga qarab rayhon payhon kilgan bo'lsa ko'chamiz kirish chiroyli bo'lsin markaziy ko'chamiz ko'pchilik ko'radi mani sizga bormang sizga medal berish kerak deydi ey sherzit aka o'ziz chiqib ishlaysizmi sog' bo'ling yelkam qoqib ketaveradi d aytaman hey, og'ayni manga medal kerak emas kel manga qarash o'g'limga ayt shu qo'shnilarimga ham aytaman xafa bo'lishmasin o'g'ling chiqib kunduz kuni shunga suv quyib qo'ysin bir chelik ko'chaga odamlarimiz oladi shu ikkita işte yo'l qilganmiz yani endi o'zimiz mana shogirdlar bilan hamma muzqaymoq boshqa tashlaydi keyin man aytdim ey inson ay bolangni tarbiyali qil ko'chaga narsa tashlamanglar bu jamoat joy desam hammasini sindirib buzib olib ketishadi yani, yoqmaydi ularga dakki berganingizda bugun man toshkentni ba'zi tanimayman man endi ba'zi bir mamlakatlarga borganman nomini bu yerda aytmay afrikada joylashgan ba'zi o'zimizga yaqinroq osiyo mamlakatlarida yurib bo'lmaydi ko'chada agar biz o'zbekistonda ekologiyani ayamasak ozgina bolamiz tarbiya biz ilgari yoshlikda ko'chada bir narsa tashlasak qulog'imiz tagida olov qizirdi bobom qattiq qili ushlagan bizani hech qachon ko'chaga narsa tashlamadigan degan bir kuni man olma po'chog'i yeb tashlasam olib borib olib kelganlaran vaholanki olma po'chog'i tushsa bir hayvon yeydi qurt qumirsqi yeydi qushpush yeydi shuni ham tashlama bolam bu madaniyatsizlik u sanga hamma qarab turadi dedilarda sanga hamma qarab bizga shunaqa deyisganda biz endi yani xo'jalar avlodi xo'jalar bolasini boshqacharoq tarbiyalaydi qaysi ma'noda o'zini ustuvorlig qo'ymaydi xo'jaga bunday qilish yarashmaydi xo'ja bunday qilish mumkin emas endi bir xil eshon deyishadi eshon bola mundoq turing kattalar kelsa o'rningizdan turing katta kii notanish kelsa birinchi salom bering oldiga borib qo'llaridan yukka oling bizni ammalarimiz kelsa e tupik oxirida turardik shu hastamomda qarindoshlarimiz ko'kterakdan kelasidan kelishsa buvim rahmatli bor kutib olgin ular yoshi oltmish oltmish besh kelinoylar kelyapti qo'lidan sumkasi ular endi to'y tadbir bo'lsa quruq kelmaydi oshxon bilan keladiyu u buvim uni ham bilarilarda parosat kuchli bo'lgan ikkita yog' bo'lardi ichida sobzi bo'lardi go'sht bo'lardi yoki go'sht puli berilardi shu payt aynib qolmasin deb va olib esimda shu ko'k terak kelasan to'rt yuz nechidi raqali mashinlar kelardi qir uch qirq ikki ekspresslar bo'lardi choyxona bo'lardi juda sog'inaman shu to'g'ri keyin olib shu odamlarni shuna qo'limni olib ularga bizni duo qilardi yukni olib kirib berganimizga yo'lda qurt purt bo'ladi shu qurt olib berishadi xoroz olib berishardi ular ham mehribon bo'lardi yo'lda mana bilan salomlashishardi bizda xastimomda esi shaharliklarda shu ko'k bir odat bor endi aytib beraman shu odat qaytsin man masalan onam bilan bordim buvimlar katta buvim o'tiribdilar tı birinchi opam onam bilan ko'rishadilar mu'tabarxon mutabarxon yaxshimisiz tuzukmisiz sog'liqlaringiz yaxshimi tojiddinxon yaxshimilar qudamiz masudaxon yaxshimilar to'lagonxo'ja yaxshimilar sherzodxon yaxshimilar fazliddinxon yaxshimilar shahnozaxon yaxshimir man aytardim man yonlarida o'tirman nimaga man so'ramaydila ozimdan lekin manga qaradilar yaxshimisiz suvmisiz sherzodxon tuzum sizlar dilarda manzura xolamiz bo'lardi soliqlaringiz yaxshimi tuzukmisiz oyingizlar yaxshimilar onam yoldimda o'tiribdi nega onamdan so'ramaydi man endi sal oro'pacha qarashim bo'lardida keyin man endi tushunaman hozir kim shunaqa ko'rishadi kim shunaqa salomlashadi yoki yaqinda g'ilonga bordim eshon bola bo'larkan ishon bola kirib o'tirib salomlashgandan keyin yana o'rnidan turib ta'zim qilib qo'yisharkanda qarang yaponlarni etiketini yaxshi ko'ramiz choy ichish san'atini choy ichish madaniyatini madaniyatiniham bizda o'zbeklarda ham bor kelinni olib o' o'tgan kunlarda ham aytadiku kelin turib choy bermoq joiz deydi to'g'rimi shularni ko'rib man mazza qilaman nazira opa bizni millat qanday tarixi bor ey bizni qanday bu eskilik deb qarash kerak emas choy solganda man o'zim qizlarimga ham mana gavhar deyman shogirdim bor choyni kamroq quygin to'ldirib quyma ertaga erga erke tegsang shopirlatib quyib bermagin deyman choy sho'pirilgan eshitilmasin choy damlagandan keyin biroz chiqsin keyin peyladi bunday bergin kamroq quyilsin ko'proq choy issiq ichiladi kelganda o'ng qo'ldan bergin deyman joyim aytaman mana o'zim ham bu buyoqda turib chapab bu yoqqa ol oldim o'ng tarafdan beriladi deyman mana shular bizni o'zbeklarni kechirasiz yuz lilgi millatda bu narsa bo'lmaydi bu ikki yuzligi millatda ham bo'lmaydi ko'ryapmiz ikki yuzligki mamlakatlar uch yuzlilik bu ming yillik o'zbek tarixi choy ichish madaniyati bu o'zligi bolasi yonida turib bolasini so'rash bolasidan onasini so'rash buvisini so'rash sizlab gapirish bu qadriyat yana bir gap bor mana milliy kontent milliy kontent deb to'g'ri gapiryapsizda bugun kinochilarga aytaman mana firdavs aka ham do'stim jahongir ahmedov do'stim ko'p rejissyora rustam sadiyev do'stim muzaffar do'stimlar muzaffarov e o'tirganda aytaman hurmatli do'stlar shu kino yaratganda bitta joyga qilaylik biza hozir va va yani shu rustam aka mana effekt qildiu bunaqa bo'ldi men aytaman spets effekt tomoshabin charchadi gollivud filmida bollivud filmida bo'laversin bizda o'sha suyunchi filmida anzurat buvi yaxshi ko'raman mana shu manzura buvim anzrat buvi bir bo'lganlar bir ikkalov bir xil bo'lgan sog'inaman shuni shunda ketayotganda yonida g'anaazam bo'ladi hassa bilan ketayotganda bir odam to'xtatadi to'xta falonchi deydi hozir ot esimda' otang toshkent shaharda deydi shaharda shifoxonada yotganmish deydi ha yotibdi de deydi san borib ko'rmading endi xola ish ko'p buyot yotsa ey solaymi hassa bilan deydi qanaqa ish ko'p deydi otang stakondan choy ichayotganmish deydi haligi <laughs> bola jim bo'lib qoladi qarang otang stakondan o'zi stakon ham turkiy so'z choy ichayotganmish deydi bu dav, bu nima degani otang davlat bolnitsasida yotibdi davlatni mulki o'shadi nimade казенный deydiyu davlatni stakonidan choy ichish farzand turib peyl olib bormaslik bu nima bu nima bu bemehrlik bemehrlik va qo'pol aytganda bu nima derdi isnot isnot o'zbekcha aytganda uyat mana mana di uyat deyishini bu uyat to'ppa to'g'ri sani demak mana hozir ota onamizni shifoxonaga sanatoriyaga olib boraylik ota onangiz bormi onam onangizlar bor mamasalan man ota onam bor birinchi bo'lib ota onam nima deyishadi choynak peylamni olib keldishadi to'g'rimi to'ppa to'g'ri to'ppa to'g'ri choynek peyla qoshig'imni olib kel u yerda bor zo'ri bundan ham chiroylilari yani, bor chashka olib ketmaydi boshqa narsa olib ketmaydi rumka olib ketmaydi yo kechirasiz a bakal olib ketmaydi yoki fujer olib ketmaydi kosa olib ketiladi kosa otangizga o'zimizdan mana qarang olib ketiladigani kosa bizna şey shevlaam yaxshi kasa deydi bir xil joyda o'zimiz likop chopib ketadi albatta choyni peyglar o'zidan o'zi uzu ichadigan bo'lmasa o'sha yerda ham yaxshi choy beradi quruq choy olib ketadi eski payt yana kipitilniy qo'shib olardi qanatgich <laughs> otamda bo'lardi o'rab o'rab poyezdarda olib yurardilarda shunaqa u paytlar servis bo'lmagan lekin mana mana bundan больниtцaga borib ichish mana bu, bu bu shu filmdagi milliy kontent kuchli joy mana shu yerga mundoq qilib mzni yigirma beshinchi kadr ana o'zbek deydi mana o'zbek tushunyapsizmi milliy kontent to'g'risida gapiryapman ya'ni Yok, Melisabzalp. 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 Şu, bula, bula, ki, şa, bu yerda katta rahmat aytamiz shu filmni muallifiga rejissyoriga kim shuhrat abbosovni so'yinchidi kim yo'q menimcha kim melis abov melis abzalov to'g'ri katta rahmat aytamiz shu odamlar bitta shu joyi bilan bitta shu detali bilan ko'rsatyaptida yoki o'sha mashhur joyi boru mana bu qarang bu yoqga deydi sigir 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 boradi shu sigirniqslo sotgan endi qarangda bu joyda ham o'sha sssrni mafkurasi borki ikki xil tushuncha bo'lishi mumkinda siz sigir sotib oldingiz pulni berdingiz albatta sigir nimaga olinadi daromad qilib sut olish uchun to'g'rimi lekin borib birinchi o o'ziga sog'ib olyapti o'zini qishlog'iga qaytib bu yoqqa keladi bu yerda manimcha ikkalovini rizoligi bor bizni dinimizda rizo deydi bandasi rozi olloh rozi deydi ota ona rozi olloh rozi ustozi rozi deydi shayx uslom bo'lasanmi qozi bo'lasanmi alloh rozi alisher navoiy tangri deb aytilgan tengri rozi aytadiki e, shayxul islomni kozi rozi shu e, ustozi rozi bo'lsa mana shular nimasi o'tadi degan ma'no mana iqbol mirzo chiroyli keltirdilar shuning uchun aytmoqchi bo'lgan gapim sizga mana shunaqangi elementlarda o'zbekni kimligi yoki juda mashhur shu temir xotinni ko'rsatilgan bugun man kutib qolardimki endi kontent deganda de bu nazira opa faqat televideniyadagi rejissor siz bilan manda emas bizada mana mana shu mana shu filmni hamchi olsa juda zo'r film chiqadi shu man ko'rdim abdulla oripov hayotini masalan man ko'ryapman oxirgi payt o'sha islomxo'ja boshqa lekin bizada kuchli bugun ssenaristlar ham bo'lishak o'zi bir do'stim bor mehmet bo'zdo taniysiz mashhur mehmet bo'zdo o'zini uchoqlarigacha bor men u bilan gaplashib de. qoldimda sizlar dedim mana shu erto'rul boshqalarni qilyapsizlar dedim qanchada qilasizlar film man dedi olti kunda dedi olti ish kunda dedi bitta seriya olaman dedi bitta seriya ham bir million dollar byudjeti ded lekin u biladi uni chiqarishni hozir turkiya bugun dunyoda ikkinchi o'rinda turibdi film eksport qilish bo'yicha yo yo uch bir milliarddan oshdi aytmoqchimanki u yerda ularda konveyer bor u yerda ssenariy yozadigan tasvirga oladigan kaskadyorlari bor faloni bor montajchisi bor ularda bu konveyerga qo'yilgan oltita seriya oladi o'zi aralashmaydi nari yoqda montaj qilinadi bizada shu paytgacha ozgina qiyin bo'ldiki bizada bir seriyani olish uchun ba'zida bir yillab vaqt ketadi oddiy bir seriya film qishni kutadi boshqani kutadi mana hozir eshitib xursand bo'ldim toshkent viloyatida ellik gektar yerda pavilyon qurilyapti man o'zim hozir bu yerga kelishdan oldin mehmonga kirib ko'rdim o'sha e, muhtasham asr kosmi ko'rib o'tirishgan ekan keyin ko'rdim dekoratsiyasi qanaqa liboslari qanaqa qanday uyerda animatsiya qilgan 'shu sher bilan ahmadni sulton ahmadni muloqot qiladigan joyi borda ko'rib turibsiz multfilm qilib qilingan tabiiy emas bu lekin odamga ishontira olishi va man o'ylaymanki biz bugun ko'p ko'p armonlarimiz bor mana man o'zim turkiyaga borganda sha sulton ahmadni qurgan ahmadiyasini ko'rganman sulton sulaymon mana o'ninchi tarixga juda qiziqaman mani katta hobbim tarix tarix ichiga kirib ketganman iloj bo'lsa tarixdan ham bir ilmiy ish qilardim shu yani, amir temur va to'xtamish munosabatlari to'g'risida niyat qilib qo'yganman va bu butun dunyoga ta'sir qilgan yani, yevropaga ta'sir qilgan yani. keyin bizda ko'p stereotiplar bor uh, bayazit xon va sulton bayazid va amir temur to'g'risida do'stona bo'lgan yaxshi munosabat bo'lgan unga tegmagan u bizada ko'p shu turkiylarni uyushtirib qo'yish uchun qilingan shunday qolib taxt qolib undan tashqari izmirni olib o'zi ololmagan bayazet ololmagan amir temur olib berib bolalarga tashlab chiqib ketgan amir temur mard inson bo'lgan amir temur bizga o'rta asrlarda qonxo'r boshqa dedi amir temurni falsafasi bugun ham yashayapti amir temur qilgan ishini bu bilasiz ota turk aytgan men amir temurga havosim keladi dedi amir temur to'g'risida ota turk aytgan gapi men oha zamonda bo'lganda u odam qilgan ishni qilolmasdi u men qilgan ishni qilar deyaptida bir butun tarixiy siyosiy podkastga mana kontent bo'lib turibdi mana sizga mavzu ham topildi topildi shuning <laughs> <laughs> uchun aytmoqchimanki bizga kuchli tarixchilar kerak mani ustozim bor azamat ziyo azamat aka akademik bo'ldi yaqinda man aytaman azamat aka sizlar ko'p kitoblar yozishinglar mumkin ko'p tom tom chiqishi mumkin keling bugun shularni vizualizatsiya qilaylik masalan bitta savolda azamat akaga aytaman azamat aka juda ochiq odam mana bilasizlar oldin matbuot kotibi ham bo'lib ishlaganlar prezidentda juda bahslashsangiz gaplashib mazza qilaman u odamla juda ilmlari kuchli biza ko'p bahslashamiz ko'p narsa man so'rab turaman azamat aka bunga fikringiz qanaqa bo'lsa bo'ladi durust deydilar keyin falon deydilar manga shu eski turkiy so'zlar iboralar tarix gapirib beradilarda man aytdimki azamat aka mana maishu maishu ha bitta gap mana masalan bizda hozir shu mavzuni ochishimiz kerak sart kim sart o'zbek kim uchinchisi qipchoqlar kim masalan olib qaraganda sart qipchoq yonman yuradi aytsam azamat aka yozyapman bir kitob chiqaraman boshqa azamat aka kitob emas keling shuni bir uch minutlik podkast to'rt minutlik qilik chunki odamlar ko'p ta'sir qilolmaydi sart degani mani nazarimda bu haqorat so'z emas mani nazarimdi bilmadim aslida haqorat emas aslida bu savdogar aylanib ketgan bu noto'g'ri bo'lgan bu ham bizga atayin singdirilganda bu masalan qipchoqlar ko'proq ko'chmachi bo'lgan sartlar shaharliklar bo'lgan ular shaharda yashagan ular qishloq xo'jaligi bilan ya'ni o'sha şey, dehqon poliz boshqa bilan va asosan savdo bilan shug'ullangan bu endi qipchoqlar kinoya qilganki bular dashtda yurgan bular ko'chmachi bularni xarakteri bularni fe'liqui boshqacharoq bo'lgan bular kengliklarni o'sha katta katta hududlarni sevgan ko'chmaschli hayot tarzini va shaharliklarni ba'zi bir odatlari bularga sal kulgili tuyulgan hatto bir film bor kirganda mana bular suvni ham sotib olib ichadi ular endi suvni sotib olmaydi hech qachon dashtdayurgan odam mundoy engashadi yo quduqdan oladi yo daryodan olib chiqib ketadi lekin shaharda sotiladi mana bugun benzin narxi sotiladi suv masalanda biz normal qabul qilamiz chunki hamma quduq yo'q shaharda va shahardagi odam savdo qiladi biznes qiladi u suv qidirmaydi u yoki falon qilganda bular ovqatni boshqacharoq qiladi boshqadan lekin bu antagonizmlar yaratilishiga paydo bo'lganda shuning uchun mani savolim bugun biz sart deganda bu sanskrit forsiyga borib taqaladi bu o'sha um, shahar aholisi savdogar degan ma'noni beradi asosan -so shahar ichida bo'lgan lekin bundoy olib qarasa bugun hamma sart bugun qipchoqlar qolmadi o'zi qipchoq etnonim bo'lgan mana shu abdulla qodiriy filmida ko'rsangiz qipchoqlar qiriladiyu nima xudoyorxon davrida qaynotasi qul bo'ladi uni taxtga o'tkazgan u bo'ladi u o'zi qolib musulmon qul boshqaradi mamlakatni eslingizdami film kelganda uch quloq kiyib turganda mundoq qilib yomonlikni otabek to'g'risida keyin bundoq qirib choponi olib keling deb srazi o'zgarib qoladi birdaniga u qipchoq bo'ladi musulmon qul va bugun qipchoqlar yo'q bo'lib ketdi bizni tarixda yo'q biz bu hozir etnonim deb qabul qilmaymiz bu o'zimizga bugun mana shu yigirma to'rtinchi yilda paydo bo'lgan anaqa qilganda bizga olib sun'iy sun'iy nom qo'yib parchalagan man aytmoqchi bo'lganim bu uchinchisi mana sart kim o'zbek qanaqa kim va qipchoq kim bugun o'tirib biz mana shularni etish nuqta qo'yish paytimiz keldi va buni biz bir birimizga urushtirishmas bir birimizni tushuntirishmas bir birimizni tushunib man biza yoshligimizda bobom rahmatli bizni qo'shnilarimiz ham turli millat vakillari bo'lardi masalan uzum yesam mana bundoq qilib tanlab yerdimda o'zbek ham olib boshida yirigini yez qizilini yiz chiroylisini yizd b bugun bozorni ko'rganida ham shu gapni aytsam bozordagi odam bilarekan kulib yubordi yosh katta bu aytarkanda qipchoqlarda sart basinda tanlab jeydi so'ng barini jeydi ean tushundiz tsun arbda tanlab jeydi so'ng ba'rini jeydi baribir e'tibor bering u sart bo'ladimi quchoq bo'ladimi kim bo'lsa ham olib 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 boshida yirik chiroyli deydi oxirida baribir жe hammasini yeydi hammasini yeydida bu chiroyli xalq gapida ikkinchisi aytardiki ezimaga erinmagan sart dedi yuzini shop sho'pni chiqadi derkanda anal magiz atar aytmoqchimanki <laughs> <laughs> bularni gapirish kerak mana shu milliy kontent biza bugun bugun hamma sart hech kim bug'da yeyish kerak emas hamma shaharda yashaydi hamma pulga sotib oladi suvni hamma nonni ko'chadan sotib oladi hech kim non qilmaydi tabiiy nima yo'q va bugun bizga bu mavzuda ham talashis emas shu tarix nuqtalarini qo'yishimiz tariximizni bu mani yaqin bir do'stim bor amerikalik professor professor frederik star o'shani yaxshi kitobi bor <laughs> ko'p kitoblari bir kun press klubda gapirsam aytdi o'zbeklarni tarixi dedi qorong'i xonadagi yashiringan dedi va qorong'i xonadagi sanduqni ichida dedi sizlar ochyapsizlar dedi sizlar tarixinglarni ochinglar qorong'i xonani yoritinglar dedi bundoq yoritsangiz mana qarang devorda <laughs> qancha narsa ohoy mana xudoga shukur <laughs> o'sha yangi bizda toshkent o'zbekiston bog'ida ochilgan stellaga borsangiz <laughs> o'zbekiston tarixini ko'rasiz mana xudoga shukur hozir shu man katta bo'lib hastamham katta bo'lganman islom sivilizatsiyasi markazi qurildi u yerda bugun gapirib berish hatt itta burcha alhonto'ro sog'uni burchaga qilinyapti man eng yaxshi ko'rgan timsolardan biri lekin biz shular to'g'risida gapirmaymiz ya'ni qarang o'sha bizni yurtimizda qanday qilib birinchi temir temir turkiylarga biz g'ururlanishimiz kerak birinchi yerdan madan qilib chiqargan uniga o'ziga sovut sovut degani bu temirdan bo'lgan kiyim o'q o'tmaydigan bir xil tushunmaydi otni so'lig'i otga egar otga oyoqni tagida turadigan o'sha minadiganiniz oyog'ida ushlab turadigan pichoq hanjar qilich yasashda turkiylar birinchi bo'lib ham otni o'zlashtirgan xonakilashtirgan birinchi bo'lib temirni chiqargan shisha bilan shug'ullangan buni tarixi uch ming uch yarim yilbo biz bu tarix bilan g'ururlanishimiz kerak aynan turkiylar birinchi bo'lib davlatchilikka asos solgan man birovni kami uchun aytmayapman bizni juda katta tariximiz bor biz bu tariximizni o'rganib bilsak ichiga kirsak u yerdan biz chiqib ketgimiz kelmaydi siz aytgandey podkast man o'zi tarix podkastini qilsam kerak tarixiy mashvarat bo'ldi hozirni o'zida aslida siz siyosiy mashfaratlarni kushandasiz juda yaxshi ko'rasiz o'sha o'tirib gurunglashib olimlar bilan biryuzik tv podkastini oldingi mm, videolarini ostida o'sha <laughs> yana bir sharhga <şarkı. gülüyor> qaraydigan bo'lsak qadimgi gretsiyada siyosat bilan ishi yo'q odamni idiot ya'ni tentak deb atashgan telba va yana bir iqtibos bor agar sen siyosat bilan shug'ullanmasang siyosat sen bilan shug' shanadi siyosat biz bilan har kuni shug'ullanadi shuning uchun siyosatni <laughs> tushunish kerak lekin xalqimiz siyosatni ichiga kirish siyosiy mashfaratlar bilan e, doimiy ravishda mashg'ul bo'lishdan yiroq bo'lgan bo'lganmi bilasizmi man o'zim siyosatshunos sifatida aytaman bu gapingizni yaxshi bilaman birinchi darsimda aytadigan gapim agar sen siyosat bilan shug'ullanmasang siysat senbilansh bolalar bu nima degani tushunasizlarmi desam yo'q deydi tabiiy keyin man aytaman mana siz saylovlar masalan bu yil ham parlament saylovlari bilasizmi biz saylovda siz bilan tanishganmiz ishlaganmiz siz qaysidir deputatga nomzodga ovoz berishingiz kerak prezidentlikka nomzodga ovoz berishingiz kerak demak bu siyosiy jarayon sizda tanlov bo'lishi kerak deputat nima ish qiladi senator nima ish qiladi vazir nima ish qiladi to'g'rimi hukumat nima ish qiladi prezident vazifasi qanday buni tushunish uchun siyosatda sizda juda bo'lmasa birinchi jo'n primitiv tasavvur tushunchalari bo'lishi kerak b bilim bo'lishi kerak chunki siz borib ertaga saylovda shu anketa olib buleten tashlaganingizda siz kimga ovoz berdingiz nimaga berdingiz siz milliy tiklanish partiyasini tarafdorimisiz o'zbekiston liberal demokratlarimi yoki siz ekologlar harakatimiz keyin bu deputatdan biz talab olmaymiz mana bu ko'chamni asfalt qilib bergin open byudjetga manga ovoz yig'ib bergin yoki mani uyimga san suv olib kelib ber u odam shunday qonunlar shunday g'oyalarni qabul qilishi kerakki u bitta sizni ko'kcha mahallasiga yoki bitta sizni sebzordagi mahallangizga emas yoki olot tumaniga emas bu butun umummillatga to'g'ri olotga ham yordam berish kerak lekin umummillat darajada bo'lishi kerak chunki bizda bugun parlamentni vazifasi shu masalan bular kim uni ikkita vazifasi bor birinchisi oliy vakillik organi ya'ni o'sha bitta joydan saylangan bir yuz ellik minggacha bo'lgan aholini nomidan u gapiradi shuning uchun bizada xalqni nomidan ikkita subyekt gapirish mumkin bu prezident xalq saylagan va deputatlar va senatorlar shuning uchun aytmoqchi bo'lgan gapim sizga bugun biz siyosat bilan shug'ullanmasak siyosat biz bilan albatta shug'ullanyapti har kuni masalan biz har kuni eshitamiz o'zbekistonga falonchi tashrif buyurdi davlat rahbari yoki bosh vazirafalon savol nimaga tashrif buyurdi uni nima bu yerda masalasi bor bu o'zbekistonga nima naf beradi yoki o'zbekiston prezidenti falon mamlakatga bordilar manga juda yoqqan xitoyga borganda qariyb ellik yetti milliardlik shu nimalar bo'ldi shartnomalar bo'ldi u o'zbekistonga nima beradi nechta ish joyi bo'ladi qanaqa qiladi odatda biz aytamiz hamma yoqda xitoy kirib kelyapti endi hozir bizda aksincha bo'lyapti o'zbekiston xitoy ekonomikasiga ham kirib kelyapti juda yaxshi ko'rsatkichlar bilan ho'p endi savol bo'ladiki biz u yerdagi kelishuvlar bizga nima beradi ikkinchi masala saylovlar aytdim uchinchi masala masalan partiyalarni o'zini tasniflash o'zbekistonda mana bir nechta partiyalar bor ularni vazifasi qanaqa biz ko'p yillar odamlarni siyosatdan uzoqda ushladik biz qo'y haligi shumbalada bir gap bor siyosatga aralashma deydiyu biz bugun ko'ryapmizki yo'q siyosatga aralashish kerak siyosatni siyosat bilish kerak siyosatni predmeti ham obyekti ham inson buni o'rganish kerak siyosat hammani hayotiga kirib kelib bo'lgan siyosat bu odam har kuni uchraydigan jihati siyosat bu kundalik siyosat bu murakkab tushuncha to'g'ri uni katta siyosat bilan masalan oddiy siyosat farqi juda katta buni masalan iste'molchi darajasida boshqa darajasida sizni haq huquqlaringiz sizni erkingiz sizni farzandingizni kelajagi sizni farzandingiz kerak eng muhimi bizada bitta odat bor mayli biz qiynalib yashadik ammo lekin bolalarimiz yaxshi bizdan yaxshi yashash kerak afsus afsus lekin sizni fikringiz bo'yicha edi deyapsiz siyosiy debatlarda ishtirok etish hozir xalq orasida omma orasida elimizda ancha qiziqish oshyapti demoqchisiz qiziqish oshyapti faqat bizda endi shu bilan birga madaniyat ham kirib kelishi kerakda bugun biz o'zimiz saylovda boshqada yoki ko'ramiz odamlarda sal shu bilmadim qanaqadir bir qo'pollik ko'ramanda dag'allik o'sha tushunib tushunmasdan nima qilib ketish qizishib ketish biz baribir unutmasligimiz kerak shu man hali aytdimu biz qadimgi millatmiz o'sha choyni ichishni choyni lazzatini bilgan millat to'g'rimi bolasiga sizlab gapirgan millat man o'ylaymanki albatta mana shu abdulla qodiriyni o'qing abdulla qodiriyda juda kuchli siyosiy motiv bu o'tgan kunlar romani bizni bir xillar ko'pchilik bu ishqiy uchburchak deb o'ylaydi yo'q u bekitilgan narsa u rebus u u hozirgi kunga aytganda hali serialda ko'rganimizda jozibadorlik deydi yoki uni odamni ko'rish uchun reyting uchun qilingan qilingande abdulla qodiriy bobomiz juda bir mohir rassom bo'lganlar rassom deylik u kishini abdulla qodiriy o'tgan kunlar romani agar kitobni o'qisangiz iy <imit> tuzum borasi albatta bir ming ikki yuz qirq sakkizinchi adashmasam hijriy dalf uh, yon Etibar biri? Etibar biri. Korangolik Korangolik. fevral yon atrofda shom ovozi eshitilmoqda e'tibor bering e'tibor qorong'ulikkachi qorong'ilik to'ppa to'g'ri bu yerda eskida olinyapti nimaga bu yerda fevral sovuq payt olinyapti sovuq nimaga bahor emas izg'irilik yoqimsiz payt nimaga shom bomdod emas bomdod bo'lsa uyg'onish bo'ladi to'g'rimi nimaga peshina emas bu rivojlanish o'rta turib turgan shom ovozi yangramoqda shom bu zulmat bu qorong'ulik aftondan davolat bu o'sha payt o'sha bilasiz shomdan keyin uh, osmonlar ochilib yerga shaytonlar tushishni boshlaydi shu davr yana bir joyda ko'rsangiz qanchalik o'zbek bu xizmatdagi uh, yigit hasan yigit xizmatdagi oqsoqol uh, yigitni olib tashlaysiz xizmatdagi -ki oqsoqol -oh kirib muomala qilgandan keyin otabekni yonida turib bu sizga kim chunki ota ota murojaat qiladilar ish buyuradilarda sizga noqulay bo'lmaydimi shu choy olib keltirish i ikki marta so'ragan hasan ali yo'q yo'q deydi shunda chiqib eshik yopishi bilan qarang ko'z bilan kuzatib turadi va u ko'zdan nari bo'lgandan keyin qodiriy u aytadi qulimiz deydi qarang keyin aytib beradi biz uni falon joydan olib kelganmiz hech kim bo'lmagan bizni oilani a'zosi bo'lib ketgan lekin qulimiz deydi lekin u odamni oldida sizlar va otam deb gapiradi mana sizga o'zbekk tushunish uchun çün, shoshmay o'qish kerak yoki bitta gap haligi voqea bo'lgandan keyin mana shu yana bitta joyida o'zbek oyim motamga ki azaga kirganlarida qora kiydilar motam mana bu o'zbek oyim degan mana e'tibor bering hozir ko'cha kuyda uchraganda bir asr ichida o'zbek oyim degani eshitganmisiz ayolni kam o'zbekxonni eshitganman man erkaklarda uchrab turardi bir bir lekin o'zbek oyim kamda bu yerda rassom o'zbek oyim yani deganda vatanimizni onamizni nazarda tutyapti onamizni iztirobini onamiz azaga onamiz qoraga burkanganini ko'rsatyapti qodiriy bilmadim ma man qodiriyni juda yaxshi ko'raman biz o'ylaymanki hali ham qodiriyni qadriga yetganimiz yo'q qanday daho insonlik qodiriyni qayta qayta o'qigan odam man shu doim yonimda turadi qayta o'qisam mehrobdan chiqayli lekin ko'proq o'tgan kunlar man o'ylayman ko'p serial mani armonim hali gapim chala qoldi biz xudo xohlasa qilishimiz kerak xudo xohlasa amir temur bobomiz to'g'risida yuz seriya bo'ladi to'g'rimi hozir masalan boshqa davlatlar bu mavzuni ololmaydi chunki ularni qahramoni ularni otasi emas amir temur bizni bobomiz bizar oldin manguber to'g'risida filmlar zo'r bo'ldi lekin u to'g'risida yana film olishimiz kerak biz kim yana alisher navoiy bobomiz qarzimiz bor bobur mirzo bobomiz oldida qarzimiz bor shu qarzni biza kino bilan milliy kontent bilan mana bilyapman hozir bir ikkita jarayonlar boshlanyapti ne hatto netflixda olinadi degan gaplar bo'lyapti man kutyapman man ma hozir shu o'ylaymanki uh, qilingan islohotlarni urug'i tashlandi urug'lar o'sib ko'karyapti biza shu milliy kontent biz og'riqli dardimiz endi tasavvur qiling boshqalarni ovqatini yeymiz boshqa qilamiz lekin uyga kelganda o'zimizga tegishli kontentni ko'rishimiz kerakda sizdan iqtibos o'zi hmm. rosa ko'rib tayyorlanibsiz qoyil sizga <laughs> millat va o'zlik masalasi o'zimizdan boshlanishi kerak hmm. millat siz uchun nima millat bu bugungi kunda bitta jug'rofiy nuqtada ancha yildan beri yashagan va shakllangan tarixga ega juda katta etnos juda katta jamoa millat bu bugun globallashuv ketyapti hamma aralashib ketyapti sarhatlar yo'q internet bosib ketdi a kirib ketdi lekin aynan bugungi kunda inklyuzivlik bugungi kunda o'zlik bugungi kunda millatni boshqa millatlar orasida erib yo'q bo'lib ketmasligi milliy identivlik juda muhim bo'lishi kerak bu bizni saqlaydigan man boshqa millatlarni kamsitmayapman man aytdim man juda ma, bag'ri keng insonman man aytyapmanu o'zi tilni ko'p bilishimdan ham tushunish mumkin hamma millat bilan gaplashib ketaman hech qaysi millatni past balon demayman lekin o'sha erkin aka vohidov aytgandek o'sha bizni o'zimizligimiz ko'ksimiz osmon boshimizda do'ppimiz bo'lishi g'ozdek yurishimiz o'zimizni hech kimdan kam tutmaslik bizga ko'p yillar davomida nazira opa sizlar ikkinchi sortsizlar sizlar quloqsizlar sizlar paranjada yurgansizlar sizlarni biz kelib odam qilganmiz sizlarga biz falon qilganmiz degan gaplarni ham tama gaplarni biz eshitganmiz yoshligimizda mani bu gaplarnimami ortda qoldi biza bugun endi o'zimiz taqdirimiz o'zimizni qo'limizda hozir o'zimiz ishlashimiz kerak mana shu gapni yolg'onligni o'zimiz bugun ichimizdan tarixda qanchadir vaqt o'tgandan keyin bizni qonimizda bizni qo'limizda bilagimizda navoiylar buxoriylar termiziylar farobiylar beruniylar mirzo ulug'beklar endi bugun bo'ldi biza hadeb ular bilan maqtab urmasligimiz kerak bu noto'g'ri ha deb maqtab urishlik man o'ylayman mana shu bizni yigirmanchi asr yigirma birinchi asr, asr kesishib o'tib ketdi hozir juda xursand bo'laman mana shu o'zbeklardan chiqqan olimlarni aytdimku mana bugun o'sha shavkat aka ayupov bor akademik kechagi bir xotiralarini eshitdim o'sha şey yoshlikda hamma puldan qiynaladi puldan qiynalgan paytida ustozlari ikki oylik oyligini berib mana hech qanaqa bu matematikani tashlab ketmang u kishi boshqa sohaga o'taman deganda siz keraksiz sizni ilmingiz kerak deb qo'llagan ustozlar bor man ustozlarga o'zim yaxshi ko'raman mandan ba'zi so'rashadi man osh qilib beraman nimaga talabalarga osh qilib beraverasiz nimaga bu talabalarni yani ba'zi o'zimni o'qituvchilarimga ham yoqmaydi talabalarni ko'tarasiz talabalarni buruni shib ketdi ular talabaku deyman yo'q man uchun ular talaba emas man uchun ular jurnalist man uchun inson man talaba deb past nazar bilan qaramayman biza birinchidan mani universitetim shunaqa bino mana mana bunaqa bino rektorat bo'lsa mana mana shu işte oramiz o'ttiz metr bu yotoqxona ttj talabalar turar joyi mayvit home deymiz bu ham sakkiz qavat bu ham sakkiz qavat shu bo'sh vaqtim bo'lsa shundan chiqaman oramiz yigirma yigirma, yigirma besh metr shunday yotoqxonaga kirib ketaman kiraman ko'raman bolalar kechqurun nima qilyapti vifii bormi nima ovqotyapti qozongacha ochib ko'raman nimada muammo bor deyman yani keyin o'zimiz aytaman talabalarimiz roltin yemasin talabalarimiz faqat kartoshka kechqurun qovurib yemasin tuxumni domlada bolalar do'stlar bir ikkita tadbirkor o'rtoqlarim bor keling yaxshi bolalar qizlar qizlarimiz chiroyli bo'lib o'syapti grechka olib kelamiz ozgina nohot olib kelamiz tovun olib kelib mana o'zimiz anvarxon o'tiribdiyu on tarafda chexanbili qilib beramiz bolalar domlalar tushunadi nimaga shu bolalar ko'rsin biza ularga ota onasi olisdada o'zi nimasida qishlog'ida uyda qolgan bolalarim bu yerda yaxshi yashayapti şey bolalarimda hech qanday uh, muammo yo'q bolalarimiz hammasi xudoga shukur toshkent turibdi ota onasiga qaraydigan bor va biz bugun ode man rektorman man qora mashinamda u yoqqa ketishim kerak bolalar bu yerda talaba bo'lib maniga o'xshab qiynalib bu yo'lni bossin yo'q to'g'ri o'zini yo'lini bosib o'tsin lekin biz ularni sun'iy qiynashimiz kerak emas bilasizmi shuning uchun man aytmoqchi bo'lgan gapim bugun biz yosh avlodga bizani bizadan tezroq muvaffaqiyatga erishsin xullas bizadan tezroq biza chaynalib qiynalgan o'tdi bizaga ki, kimdir davom bo'ldi man tevideniyga kirishga azira bo'lganman sizda manauna propsk mana buncha qog'ozigiz bo'lmasa shikni yonida sarg'ayib turishlar umrim o'tib ketgan man qancha lavha qilsam bo'lardi o'sha rejim ham kuchli bo'lardi o'shanda hech kim kira olmasdi mani orzuyim bo'lardi man ozgina qolganiha balki televidenia ketib yurardim chunki kirish muammo bo'lgan keyin rahmat aytaman ustozim bobur aka alixonov bo'ldi sherzod deganlar u kishi ham har safar beraverardi lekin u kishi ham ishlari ko'p prezident bilan ishlardir boshqa bo'lardidi telefonlar mobil telefonlar yo'q eshikda etb kutib o'tirardik mana malviya degan bir bizni opamiz do'stimiz bo'lardi uctushib uborardi televideniyaga kelib kirolmay shu sohadan ketgan qancha odamlar bor qanday iste'dodlar bor bilasizmi yoki mana xalq shoiri yozuvchilari kelardi televidendan eshini tegib turardi man hozir borganda o'zim ham o'sha nodavlatlarga birlashmasiga raisman e'tibor beraman qanday kutib olyapti qancha eshin tagi turibdi davlat televideniyasi ham bugun unaqa emas keladi mehmon turadi olib kirib ketadi bugun man mobil telefon ham chiqdi bugun chunki televideniya ko'p hammaga yaxshi gapiradigan ge, notiq kerak ekspert kerak hammaga yaxshi bir suxondon kerak bitta g'oyasi bor odam kerak u muammo yo'q lekin siz bilan man televideniya ichinntgi sarg'ayib issiq bo'lardi dim bo'lardi soatlab kunlab yarim kunlab kutardik ichimizda hamma narsa o'lib ketardida shu bolani man aytaman sizlar kutmanglar boshqa qilmanglar o'zimiz kanallarga aytaman ozgina endi yordam beringlar shu bolalar yeydi ichadi ular aytadi yo'q pishsin qiynalsin bilmadim manimcha bolalarni jda ko'p qiynash ham kerak emas bolalarda yomon niyat borda bilasizmi vata vatan yaqinda bir maktabga bordim gaplashdi ochiq gapirishni yaxshi ko'raman uch yuz yigirma yettinchi maktabga bordim gaplashdik bolalarni bitta domla turdia yuragi yaxshi inson ekan bugun bolalarda vatanparvarlik kam dedi ko'p foizini aytdi keyin man aytdim nimaga ko'pi chet elga ketgim keladi dedi workin travelmi yo boshqami bilasizmi bizla bugun man o'zim doim chiqishlarda aytdim byurokratiya tanish bilishchilik poraxo'rlik qilmasligimiz kerakki o'zbekistonni bolalari o'zbekistonda yashashi kerak ishlashi kerak uni chet elga chiqarish kerak emas chiqsin chiqsin nobel mukofoti sovrindori bo'lsin chiqsin injener bo'lsin buyuk kimyogar bo'lsin buyuk fizik bo'lsin chiqsin faqat oddiy o'sha keyin bir xillarni kuni mani bitta podkastda tanqid qilibdi man aytgundimki o'sha biz mehnat bozori ko'p bir millionga yaqin odam tug'iladi ota onalarda ham ayb juda katta bu ota onalar xafa bo'lasin achchiq bo'lsa ham aytaman men domlaman domlani gapini to'g'ri qabul qilishsin ustozman bolasiga keladida men aytaman o'zbekiston xaritasini bilasanmi ha bilaman deydi endi u'shalar siyosatshunoslik fakultetiga kirgan manda siyosatshunoslik fakulteti bor psixologiya bor sotsiologiya bor xo'sh deydi deydiman xo'sh deyman andijon o'zbekiston nechchi foiz hududini egalladi o'zi vodiydan shu yigit ba'zida andijondan ham bo'ladi yo'q bilmayman deydi andijon nechi foizni ne egallaydi birinchi savolim ikkinchi savolim andijonda o'zbekiston nechi foiz aholisi yashaydi deyman bilmaydi vaholanki andijon o'zbekistonni bor yo'q bir foizini tashkil etadi va u yerda lekin o'n foiz aholisi yashaydi ho'p andijonni o'zini andijon qaysi shahar deyman bu asaka tumani masalan bu yer andijonni bir foiz hududini egallaydi tasavvur qiling demak o'zbekiston nol nol bir foiz nol bir foizini tashkil qiladi lekin u yerda andijonni o'n foizi yashaydi ya'ni asaka tumanida uch yuz ellik ming aholisi bor tasavvur qiling eng katta shahari andijonni shahrixon to'rt yuz ellik ming bilmaydi toshkentdan keyin eng yirik shahar qaysi bir xillar navoiy deydi men aytaman yo'q navoiy eng qaytanga ixcham eng kichkina toshkentdangi eng yirik shahar bu samarqand emas bu namangan deyman xo'sh deyman sharof rashidov kim bo'lgan bolalar bilan gaplashaman bilmayman gagarin kim bo'lgan bilmayman palonchi kim bo'lgan brejev bu deydi sssrni prezidenti bo'lgan voy ssssrda prezident bo'lmagan mana bizla bir ming to'qqiz yuzinchi yilda turkiya deymizu osmonliy imperiya deymiz o'sha hududda de osmonli imperiya bo'lgan yigirma uchinchi yildan boshlab bu turkiya bo'lgan biz yigirma uchinchi yildan keyin turkiya deyishga haqqimiz bor tushunyapsizmi Şu shuning uchun aytmoqchimanki ota onalar uxlab o'tiribdi ota onalar dardi telefonda dardi qora qozonda lekin o'tirib man uni ham gapirsam bir ikkitalrga yoqmadi mana yahudi millatini odati bor man millatga ketyapman baho bermayman keldi o'tiradida bolasidan so'raydi onasiga yugurib keldi ona ona nimaga quyosh sariq nimaga maysa yashil suv nimaga uch xil holatda bo'ladi kel bolam deydi tizzasiga o'tkazadi yoshroq bo'lsa oldiga buturburut ovqatni pashatini surib beradi bolam oftobu falonchi planeta u tepada atom bor bu portlash bo'ladi u bizga kelguncha falon bo'ladi bu falon bu oy falonchi bu ham falonchi aslida bu planeta deydi falon deydi bu bo'yi biosintez bo'lyapti deydi suv to'g'ri uch xil holatda bo'ladi holatlarni so'ras gaz gazo'sha par shaklida bo'ladi muzlaganda jism bo'ladi bu suvda falon bo'ladi h ikki palon palon deydi o'tirib gapiradida o'qituvchingga borsang rivojlantirib beradi deydi bizga bola kelib so'radi ona telefonda o'tiradi qo'lida ushlab o'ynab ovqat qilib bo'lgan boshqa bo'lgan o'sha instagramga kirib olgan ona ona bitta rangi sariqchi nima nega mandan so'rayapsan bor o'qituvchingdan so'ra deydi harakat qilmaydi o'zi o'qib bilishga bu onaga hayf ona noto'g'ri ota ota kechqurun keldi bundoq mundoq manga tushuntirib bering nimaga mashina masalan benzinda ishlaydi nimada yonib ishlaydi o'sha dvigatel dvigatelь udeyd to'g'rimi e nima deyapsan bor ana fizika o'qituvchidan so'ra haydabuo bolani biz bugun bolamizni olim bo'lishini bolamizni televizorda chiqib galstuk taqib deputat senator bo'lishini o'zbekistonga xizmat qilishini xohlaymizmi birinchi bo'lib o'zimiz u bilan ustoz bo'lishimiz kerak mani birinchi ustozlarim man aytdim ota onam bobom buvim birinchi ustozlarim hayotda chunki maktabgacha menga berib bo'lgan bular keyin mana bog'chadagi ustozlarim keyin maktabdagi ustozlarimni eslayman universitetda mana nazira opalarni madayev domlalarni qudrat aka ernazarovni fayzilla aka endi ko'pular nafisa opa hammasini eslayman rahmat ona rahmatli padhilla akalarni lekin hayotdagi birinchi ustoz bu ota ona buvi bilan bobo sherzodxon agar maktabda ustozlik qilish imkoni bo'lganda sizda qaysi fandan dars bergan bo'lardiz hali aytgancha <laughs> podkast bo'lsa man o'ylab turgandim yo tarix to'g'risida qilaman bloggerlik qilaman desam hayvonot olami to'g'risda qilardim juda ko'p auditoriyam bo'ladi chunki man mavzulardan charchaysizda damonasiz man tarixdan domla bo'lishim mumkin edi tarixdan bo'lishi mumkin edi ju'rrofiyadan bo'lishi mumkin edi domla man o'zimni maktablarimga borib turaman yashaydigan joyimda ham u yerda o'qimaganman hozir ham bolalarim ham hech kim o'qimaydi es shahar ko'kcha deydi boraman gaplashaman domlalar bilan ko'rishaman yaxshi ko'raman gaplashishni ju'rofiya dedim tarix dedim yanan ben... nima deb o'ylaysiz agar maktabda shaxsiy iqtidorni ochish o'quvchini shaxsiy iqtidorini ochish fani bo'ladigan bo'lsa hmm. bu kerakmi bizga kerak albatta kerak hmm. bilasizmi bizni o'qituvchilarda ustozlarda man ustozlarga iltimos qilardim hurmatli ustozlar ko'pchilik ko'ryapsizlar man bolalarimga aytamanda man sizlarga a'lochi bo'l falon fanni o'rgan demayman o'zim talabalarimga aytaman uch oladigan ham yaxshi ko'aman Ma vatan ma, ma. Ma, man vatanparvar bo'lishinglarni so'rayman deyman vatanni sevishinglarni o'rganishinglarni so'raymann fanda qanaqa o'qishinglar manga qiziq emas deyman ochig'i yani, hammasi a'lochi bo'lmaydi bu, bu tabiiy hayot to'g'rimi hamma ham osmonda yulduz ilmaydi lekin men aytaman vatanparvar bo'linglar man ustozlarga bitta gapki iltimos sizlardan sizlarga ham og'ir a lekin bugan ancha yaxshi majburiy mehnat kecha bizga abdulla aka keldi azam shu aytadi sherzodxon bolalarim gapiryapti akademik man yoshligimdi eslam qo'rqib ketaman deydi shu o'n yil sinfda o'qigan bo'lsam olti yil o'qigan bo'lsam kerak deydi paxta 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 i u kishi namangandan eng yomoni deydi o'sha paxta pishib urib boshqa bo'lib pishishidan oldin bargin to'kish kerak keyin bargin tagida o'rgimcha chakana degan qurt bo'ladi hasharat bo'ladi osmonda o'tirardi gaplashib boshqa deydi shu samolyotda o'tib ketardi deydi haligi kichkina samolyotlar an yigirma to'rtlar bosh oyoq hamma yog'imizga deydi 'sha defalatsiya qilganda nima edi haligi osmondan sepadigan kukunni kukun <laughs> dori kimyo sepilardi shunda bizni oldingi rahbarimiz alloh rahmat qilsin sharof rashidovich aytgan ekanlar o'zbekistonda bir olimga man iltimos qilaman ilm qiling fan qiling sharof aka rahmatli aytgan ekanlar shu pestitsidmi gerbitsidmi bilmadim shu butifosni sepishni biz to'xtatishimiz kerak yani bizada temir xotinda bu ko'rsatilgan ayollarna anemiya bo'lishi bolalarni tug'ilmasdan tushib qolishi bolalarni kasalvand tug'ilishi bir bir avlod bolamiz shunday tug'ildiku bir avlod bu shunday ta'sir qilindiyu tushunyapsizmi shuning uchun bugun u aytyapti yurardik bu shambayda hozir tasavvur qiling siz hozirgi inson huquqlari buni qilmaydi siz o'tiribsiz dalatda yoki ketyapsizda yo'lda ustingizdan samolyotda sizga kimyoni o'limmi ajali sepib ketyapti hozir hamma yoqna yozib tashladi hozir portlab ketardi agar o'zbekiston shunday bo'lsa qarang bizani dunyo qarashimiz qirq yilda ellik yilda qanday o'zgardi ilgari buni bizar paxta qulligi deb yashardik yaqinda bir do'stimiz chiqibdi gapiribdi man undan oldin m xalqaro press klubda gapirgandim man taklif qilaman shu haqiqatdan ham o'zbekiston gerbidan paxtani biz olib qo'yishimiz kerak bug'doyni ham olib qo'yishimiz kerak chunki bizga bu bizni yoki balki turgandir og'ir o'tmishimizni eslatib shu narsa bo'lmasligi uchun paxta mana g'alla musaqlikka ham erishdik xudoga shukur bugun bor bizga bugun g'allani bo'lishi bizaga bolalarimizga ko'proq man endi biza shu turkiy tariximizni eslatuvchi bizga qandaydir kelajakka umid beruvchi bir timsollar bo'lishi kerakda bizni davlat gerbimizda shuning uchun aytmoqchi bo'lgan gapim mana shunaqa og'ir masalalar bor og'ir masalalar o'zbekistonda bir nimani o'zgartirish imkoni bo'lsa bolardı, va bu sizni qo'lingizda bu nima bo'lardi va qay tarzda o'zgartirgan bo'lardingiz endi yani ma man o'zimni şey, sohamda xudoga shukur mana o'zgartirishlarga harakat qilyapman o'sha o'zimni xalqaro press klub paydo bo'lishi mana şey. hurmatli prezidentimizni bizni taklif qo'llab quvvatlaganlar chunki birinchi o'sha şey, o'n oltinchi yil soatlar boshlanganda ko'rganmizki kontent kontent dediniz ikkita uchta tarqoq yoyilgan jurnalistika universitetlari fakultetlari bo'lardi fakultetlar ba'zi hamkasblar mandan xafa bo'libdi o'tgan safar gapirganda man shaxsan ularga nisbatan aytmadim man o'sha şey, o'zim sssr davrida kirganman endi paydo bo'lganda milliydi o'n oltita fakulteti bo'lardi eng oxiri bizla bo'lardik jurnalistika eng chekkada joylashgan bo'lardik to'rtta beshta auditoriyamiz bo'lardi kinostudiya telestudiya radio montaj hech narsa bo'lmasdi o'zimiz kompyuter xona wifi bo'lmasdi alohida yotoqxonamiz bo'lmasdi alohida kutubxonamiz bo'lmasdi ular xafa bo'libdi shu yerdan chiqqan shu yerga uh, tuzligga tupurdi birinchidan biz ularni puliga o'qimaganmiz u shu ustozlarimiz yo professorlarimizni shaxsiy puliga o'qimaymiz yoki ular bizarga dars berganga maosh olishgan man ularni nazarda tutmadim o'ziga olmaslik kerak man o'sha mustabid davrni o'sha mustaqillik birinchi yillarida bizga jurnalistikaga e'tibor berilmagan yani, va biz shu matbuot xizmatlari bo'lish mana siz bilan biz oryapti diz ham telefon qilib prezident falon davlatga uchib ketadigan yani, telefonda bog'lanib qayerga ketdi nima ketdi intervyular berardik yoki bizda ko'rdikki o'n beshinchi o'n oltinchi yil kelib jurnalistika jonli efirlar to'xtadi jonli efir bo'lmas axborot ham jonli chiqmasdi senzura kuchli edi ichki sen kuchli edi biror narsani gapirib bera olmasdik o'zbekiston shuncha o'zgarish islohot bo'lyapti biz man o'zi orzu qilib ketaman manga falon falon joyda o'zgarish desa borib o'zim birinchi shuni instagram telegramga qo'yaman uch million to'rt millionlab odamlar r afg'onistonda yurganimni man bilishimcha olti yetti million odam ko'rganda ag'on man jurnalist sifatida yuz marta amerikaga borishim mumkin yuz marta turkiyaga borishim mumkin lekin yonimda afg'onistonga chiqolmaslik jurnalist sifatida manga joiz emasda og'irda bu shu iltimos qildim borib chiqib keldim afg'onistonga e ikki yilmi uch yil burun o'zimni ichki bir professional kamchiligimn deb bilardim shu bo'ldi shuning uchun man aytmoqchimanki jurnalistikani o'zgartirish ehtiyoji bo'ldi universitet ochish ehtiyoji bo'ldi ilmini ko'paytirish yangi kreativ yo'nalishlar mana ilgari biz diplom olganda diplomimizda jurnalist deb yoziladi bitta yozuv bugungi kunda oho oh, o'n sakkizta yo'nalish bor undan tashqari politologiya bor sotsiologiya bor psixologiya bor iqtisodiy jurnalistika bor eko jurnalistika bor sport jurnalistika harbiy jurnalistika audiovizual mana rivojlanish mana shularni sekin sekin orzu deb aytmayapmiz shu orzuni amalga oshirib har kuni ertabdan kechgacha iqror iqror deb ishlayotabmiz qoyil bu biz uchun orzu emas amalga oshiriladigan ish ekan loyihamizda an'ana muvaffaqiyat kartlar loyihasini har bir mehmonim o'zidan keyin tashrif buyuradigan mehmonga savol tashlab ketadi <mufaqatik> sizdan avval tashrif buyurgan siyosatshunos hamid sodiq kim kelishini bilmagan holda savol tashlab ketdilar <mufaqatik> lekin sizga juda yam yaqin bo'lgan mavzu u ham bo'lsa o'sha uh, davlat fenomeni bo'yicha savol davlat va men o'rtasidagi munosabatlarni qanday tushunasiz davlat nima siz uchun davlat bilan qanday siyosiy emas ruhiy <mufaqatik> bog'langansiz davlat <laughs> va men bu juda muhim tushuncha siyosatshunoslikni asosi ham shu o'rganadigan predmeti ham shu davlat bilan xalq davlat bilan hukumat bilan deylik o'rtasida jarliq bo'lmasligi kerak bizda ko'p yil jarliq bo'ldi ko'p bir bir tushunmadik esingizda bo'lsa moshina olardikda notariusga borganda aytaylik yuz million turadigan mashinani besh million qilib yozardi kim aldardik davlat davlat ham ko'p ba'zi ba'zid qiynaganda odamlarni boshqa qilib soliq balon qilgan boshqa qilgan odamlar shunga majbur bo'lgan yokiki uyimizga kelib hisoblagich turganda uch millionlik to'rt millionlik gaz yoqib qo'ysak qo'liga bir million berib shuni manga uch barobar kamaytirib bergin desa kimni aldaymiz yana o'zimizni aldaymiz al, kelajagimizni al, aldaymizda uylarni oldi sotdi qilganda katta katta summa yuz ming ikki yuz ming uch yuz ming dollargacha boradigan uylarni ham arzimagan qilib yozdik davlatdan qo'rqdik biz biz o'sha stalinni repressiyalari ha haligi gapda kimdir eski zamonni qumsayogan bo'lsa shu yigirma tilli buxankani o'sha paytda go'yoki mana ham kommentlar o'qisa o'sha paytlar zo'r edi hammamiz bitta oilada yashardik man u u ma'noda bu jihatlari bor lekin o'sha stalin repressiyalarini eslashsin hamma millat qiynalgan rus millati o'zi ham qiynalgan grujin millati o'zi stalin gruzin bo'lgan o'zbek millati qozoq qozoq millati ukraina millati hamma millatlar hamma bu o'n beshta hech kim cheklanib qolmagan katta katta millatlar kechasi ko'chirilgan tatorlar ko'chirilgan koreyslar ko'chirilgan qanchasi yo'lda o'sha mol tashiydigan теплушкаlada o'lib qolgan hammasi repressiyalar mana shu odamniki eslasin mana shu shu odamni hayotini o'qisa u sssrdagi o'sha sobiq sssrdagi hayotiga o'zi boshqacha baho beradi o'zi nafratlanib ketadi agar aqlli odam bo'lsa agar manqurt bo'lmasa manqurt bo'lsa yozaveradi ey hayot zo'r edi biza falon qilardik biza palon qilardik falon non falon de edi bu soxta bu go'y bu cho'pchaklar <laughs> buni osti negizida bu turmalar zindonlar bo'lgan bitlab burga bosib shu yerda o'lib mana bu to'g'risida soljsin ham yozadi qancha arxipelag gulag boshqalar qancha voqealarni o'zi yozadi masalan biza yozmaganmiz o'zlari yozgan shuning uchun aytmoqchimanki o'rtada davlat bo'lib mana shu shukurullo aytgan qo'rqqan odam har kuni o'ladi qo'rqqan odam har kuni oladi qarang kuchli gapda bizni qonimizda haligacha işte o'sha sho'ra dovridan qolgan qo'rquv bor edi bugun man ko'ryapman yo'q o'sha i̇şte ochiqlik televideniyada gapirish tanqid qilish bugun o'sha işte, odamlarda xudoga shukur diniy bilimi ham ko'paydi bildiki davlatda de aldash davlat ham yetim boqadi davlat ham u davlat ham sherik o'sha i̇şte hisoblagichni kamaytirish bu davlatga ham zarar bu san ham xiyonat qilyapsan olloh bunga rozi bo'lmaydi dei suvni oqizib qo'yish suv yo'q mintaqada suvni hisoblagichini nima qilmaslik man bir ikki marta gapirib baloga qoldim lekin bepul tekin narsani yana bir marta aytaman qadri bo'lmaydi suvni ham biz shunday qilib qo'yishimiz kerak odamlar deb uni ertalab turib yoki kechqurun yonib turgan asfaltga suv sepish noto'g'ri noto'g'ri mana hmm. man saudiyada yashab keldim o'n kun o'n besh kun dubayda yashab hech kim ular ham bizga o'xshab musulmon alhamdulillah hech qaysi ko'chaga suv sepmaydi musulmonlik degani musulmonchilik degani bu kelinnami uxlayotganda to'rda chiqib ko'cha sipirtirish emas bu noto'g'ri noto'g'ri kelinni chiqarib biz o'zbekchilik to'y qilamiz yosh qiz o'n sakkiz o'n to'qqiz yil birovni uyida yashagan uni kechasi engashtirib qo'yib olgansan birovni ne'matini u mahallaga kelin tushdi hammani ozir ko'z ko'z qilib kelinni ertalab beshta ko'cha bu yo'q bu noto'g'ri bu man bu shularga qarshiman yoki kechqurun kelganda asfalt yonib turganda ko'raman bir xil kelinyaylar chiqib olishadi yoki mashinani olib chiqib hlankda suv oqib yotadi biz kimni suvini biz o'zimizni suvni yo'q mana kelayotgan yilda taxtchillik bo'ladi suv bu juda xavfli narsa man o'zim ham ko'cha kuyida instagram facebookka e qo'yaman haligi shaharda suvni oqizib qo'yadi hamma asfaltlar qop qora bo'lib xuddi daryo o'rtada oqayotgan bo'ladi bu ham noto'g'ri isrof yenglar ichinglar isrof qilmanglar rasul akrom sallallohu alayhi vasalam u kishini gaplari mani gapim emas yenglar ichinglar isrof biz qancha isrof qilyapmiz qancha nonni isrof qilyapmiz man o'zim maxsus trans bor uyimizni oldida o'taman gaplashaman qop qop non olib ketishadi men ham qo'y boqaman aytdimku sizga qop qop ellik ming otmish mingdan sotib olishadi nonlarni ichini ochsangiz mog'allab ketgan nonni ochsangiz non qoplab bir kunda o'n qopgacha non sotadigan nuqtalar bor biz non otganmiz ham biz qahatchilik ko'rgan millatmiz buvim rahmatli aytardilar uzugim sirg'amni berib derdilar ular biza non so'rab yurganmiz brilliant bo'lgan oltin bo'lgan kumush bo'lgan non bo'lmagan shu o'ttizinchi yillar buvim rahmatli bizar bugun non tashlab nonni nima yerga tushsa o'pib peshonamizga qo'yib man o'zim yaqinda sovuq qor ko'p yog'di o'zim nonlar to'plab qo'ying oldim bo'ldim hovliga tarqatib chiqdim qushlar yesin qushlarni ham haqqi bor lekin nonni axlatga tashlash o'zbek millatida bo'lmagan bo'lmagan boshqalar qanday qabul qiladi nima biz shuni to'xtatishimiz kerak bugun axlatga tashlasangiz o'zi axlatda ham o'sha nimasi va ko'rasiz shu maslo piramidasini ko'rishingiz mumkin odamlar qanday yashayapti boshqa man o'ylaymanki maslo piramidasi to'g'risida bugun yetlab gapirdik biz tabiiy birinchi ehtiyojlardan tepaga qarab piramidani tepa nuqtasiga qarab ketishimiz kerak bir sidra boyidik bir sidra rivojlandik bir sidra elimiz yub bo'ldi ilgari sho'ro paytda toshkentga bugun bir oqsoqol esladilar sakson ming marta saksonta sakkiz to'xtang sakkiz mingta moshina kelarkan chunki u payt jiguli boshqalar o'zbekistonda ishlab chiqarilmagan volga saksonta ekan adashganam jiguli kelar ekan zaparojekel hammasi bo'linib navbat qilib aytadi esizdami regan rejnevga anekdot aytib beradiyu borib bittasi navbatda turgan ekan borib kulibdida bu regi aytib bergan sssrda deydi moshinaga navbat bor bittasi kelib pul to'labdida moshinani qachon olib ketaman desa o'n yildan keyin debdi ha shunaqami o'n yildan keyi bu normal qabul qilgan bo'ldi bo'ldi o'n yildan kelaman degan o'n yilgacha kim omonat moshina bormi odam bormi mana tuzum o'zgarib ketdiyu to'qson birinchi yilda hop debdi ertalab kelaymi peshinda kelaymi moshinaga desa 10 kelesin, kelesin. Yo, o'n yildan keyin sizga nima farqi bor ertalab kelasizmi peshin kelasizmi desa yo'q ertalab mnga o'n yildan keyin водо pro kelish kerak degan ya'ni suv ham kelish muammo bo'lganda biza u bu deymiz toshkentdan narida suv bo'lmagan mana dehqonobodlarda suv bo'lmagan mana hozir endi mo'ynoqda suv bo'lmagan mo'ynoqqa yaqinda o'n oltinchi yil suv bor biz ko'p mana odamlarimiz nima qilamiz rahmat hozir suv boryapti asfalt boryapti e'tibor bering mana o'sha zo'r maqtaganlarga shuning uchun aytmoqchimanki bugun hozir bilmadim mana hozir elektromobillar ham kiryapti o'zbekistonni jm o'zi ming tanqid qiladi bu qiladi moshina chiqarayapbti olyapti juda ko'p kirib kelyapti yon qo'shni davlatlardan bugun o'zbekistonda toshkentda yurib bo'lmaydi hozir kelgunimizcha ikki marta xudo asradi o'zi ochig'ida shoshib keldik boshqa qildik u chiqib qoladi erta tirband mana shanba yakshanba kunlari ham tirband ilgari shanba yakshanba kunlari yurganingizda chorrahada to'rtta beshta mashina turardi va bir gap do'stlar chorrahada turganimizda oldi qatordagilar chiroqni o'chiradi bir birini ko'ziga eski sho'pirlar buni biladi bir biriga hurmat bo'ladi bugun hurmat yo'q bittasi sizni yo'lingizga chiqib ketadi uzr so'ramaydi bittasi qo'pol qirib ketadi sizni bittasi so'kib ketadi bittasi moshinasidan ichgan baklashkasini tashlab ketadi shuning uchun mana shunaqangi dardli gaplar an'anani davom ettirsak oh. sizdan keyin keladigan mehmonga savol tashlab ketishingiz mumkin u hmm. kim ekanligini bilmagan holda kimligini bilmayman siz hayotni jamiyatimiz hayotini yaxshilash uchun nima qildingiz haligi gap man o'sha oldingi sizdan kelgan spikerimizga aytaman bugun biz ko'ryapmiz mana shu davlat va xalq o'rtasidagi jarliq bo'lmasligi kerak ko'prik ham bo'lmasligi kerak teng mana shu qarab ketyapti odamlar savolni beryapti xalq qabulxonalari bor prezident qabulxonalari bor odamlar muammosini yechyapti odamlarga bugun o'sha yaxshi yondashuv bo'lishi kerak yaxshi kreditlar berilishi kerak man xohlardimki bizni odamlarimiz ba'zida arzon narsa qidiradi sıkıdır. arzon narsa qidirishmasin arzon narsa yaxshi bo'lmaydi odamlarimiz bugun qadriyat yaratishsin mana masalan singapurda yaponiyada turgan odam turadi ertalab ko'chaga chiqadi biznes qiladi tirikchilik qiladi nimaga uni uy joyidan mana masalan koreyada oltmish foiz odam uyi yo'q ijarada turadi turadi ertalab bizada hammani o'zini uyi bor xudoga shukur keyin o'zbekistonda hech kim ocharchilikdan o'lmagan osh eng arzon ovqat arzon biz bugun kelinglar arzon odamlar bo'lmaydi arzon kartoshka qidiradi arzon piyoz bizni yurtimizni mustaqilligi erki undan qimmat bugun biz, biz ba'zida ko'ramizda ey arzonchilik bo'lsin ey falon bo'lsin bu iqtisodiyot bu talab va taklif resurslar cheklangan mamlakat hududi double bloklend mana kecha lixtinshteynga do'st bo'ldik elchixona ochib boshqa qildik lixtenshteyni aholisi o'ttiz sakkiz ming uni ham o'zini hisoblaganda uchinchi mamlakatni de bosib dengizga chiqadi de. o'zbekiston aholisi o'ttiz sakkiz million ming barobar bizdan kichkina ming barobar ularda muammo yo'q avstriya shvetsariya germaniya biqimda u o'zi bektemir tumani o'ttiz sakkiz ming adashmasam biz ham bitta tumandeym aholisi hududi undan ham kichkinada bugun kelaylik yaponiyaga o'xshab kerak bo'lsa o'sha balig'i qimmat ovqati qimmat ijarasi qimmat vatanni sevadi ardoqlaydi vatani va tabiatini sevadi hech qachon bor daraxt sangardakka boring hamma yoq bosib chiqib rasmga tushaman boshqa qilaman deb bosib tashlaydi bir ziyoratgoh boshqaga boring odamlarni madaniyatini ko'rasiz keling bugun yuksak madaniyatli mana man bugun gapirdim xafa bo'ldim yana bitta mavzuni ko'taraman hazrat muftiy hazratlari man ko'p gaplashib turaman ham suhbat bo'lamiz shu kishini ham bir taklif qiling juda ajoyib inson bir gap gapiribdilar bugun umraga borish odamlarga sayohatchilik bo'lib qoldi aytaman shu gapim balki odamlarga bir boshqacharoq ta'sir qilar man ichiga kirishni xohlardim janobi rasul akromimiz ham umra hajga ko'p bormaganlar bo'lmasa shu yurtda yashaganlar bugun biz ba'zi bir do'stlarimiz gap o'ynaydiganlar bor shu gap man masalan gapga bormayman yo'q gap, gap. mani o'zi ishim hayotim gapdan iborat hech qachon o'tirib kimlandir nimadir muhokama qilmayman ovqatga ham ruju qo'ymaganman kartoshka go'sht ham dimlama ham boshqa yemayman unaqa o'tirib vaqt ketkazib to'rt soatlab besh soatlab ovqat icish ham lozim ko'rdim undan ko'ra boshqa sh qilaman do'stlarim bor tag'in tamam, o'ylashmasin bu do'st yo'q yo'qekan do'stlarimiz bilan boshqacha formatda gaplashamiz biror teatrga borishimiz mumkin tug'ilgan kunda ko'rishishimiz mumkin bayramda ko'risishimiz mumkin to'yda ma'rakada ko'rishamiz shu bizaga yetadi o'zi ish ko'p hamma endi debdi modaga kiribdida nazira opa borib umrada gap o'ynash buni aytiyapti borib hammamiz to'planamiz gap shu umrada o'ynaymiz astag'firlillah bu ziyorat boshqa u yerda bor kabaga borganda siz abdul hamidga o'xshab ollohni quli bo'lib borasiz u yerga kirganingizni hech kim bilmaydi mani to'g'ri olganman ko'rsatganman man butun ko'rsatuvlar tayyorlaganman lekin olib ko'rsatib mana shu yerda turganimhan bu ham riyoga kiradi bu ham kibrga kiradi uyga kirganingizda bo'ldi hamma narsa bu dunyo narsasi unutilishi kerak u yerga borib hadeb sayohat qilish mana yon do'kon atrof hammasini kirsangiz hamma o'zbekcha gapiradi hamma savdo tijorat o'zbek tilida bo'ladi deysizda boshida xursand bo'lasiz o'zbeklarimiz juda ko'p man bitta aytadigan gapim bor yigirma marta o'ttiz marta borganlar lekin kelinglar masalan yon atrofimizdayshyn biz odat bor bolalarimizni yaxshi kuchli maktablarga beramiz mashinada jiplarda o'zimiz katta mashinalarda olib borib ertalab tirband qilib navbat turib tashlab kelamiz hal bu avlodni ko'raiz o'qigandn keyin qanday mani ko'p savolim bo'ladi bu avloda ham chunki bular yaxshi maktabda o'qidi yaxshi bilim oldi o'zbekstonning eng og'ir tumaniga borib hokim bo'lib ishlarmikan hokim o'rinbosari bo'lb mahalla raisi bo'lib ishlarmikan yoki tadbirkor bo'lib qiyin joyda ishlarmikan yo'q hayot faqat yaxshi maktabda o'qish yaxshi yeyish ichish emasku to'g'rimi man tayyorman xohlasa olatga borib ishlaganman mo'ynoqda yashadim uch yillab mana sardoba bo'lgan sirdaryoda yashadim o'n o'n besh kun yashadim man vatanim yurtim uchun tosh bo'lsa tosh semirib ketaman suv bo'lsa suvni simirib ketaman bo'lmasa man ham toshkentda yaxshi sharoitda to'q o'ziga to'q oilada katta bo'lganman man borgan joyda nima ovqat bersa so'ramay yeyman ovqat bermasa uni ham yemayman shu o'zim bilan olib yuradigan bor narsam shuni yeyman magiz yiyman turish yeyman qotgan non yeyishim mumin bu muammo emas sog'lig'imda shu tufayli muammo bo'lib olib tashadim masalan uch yiluin shu kelinglar do'stlarim qadrdonlar umraga bordik ollohni uyini ziyorat qildik rasul akromdan o'tadigan kim hech kim emas manimcha bu odamchalik Allohni sevgan kim hech kim emas Men bilaman ba'zi bir hoji maqtanadi 69 marta bordik deyishadi borganda u yerda gap tijoratlik tujorlik to'g'risida bo'ladi boshqa bo'lsa, hayotdagi boshqa u yerga borganda suhbatlar Alloh to'g'risida dinimiz to'g'risida qadriyat to'g'risida ilohiy mavzularda bo'lish kerak lekin 30-40 marta bormanglar iltimos shu o'zingiz yashayotgan maktabda bizda o'zbekistonda umumiy uch yuz oltmishta adashmasam maktab bor davlat qarayapti man davlat qilmayapti demayman davlat shu maktablarni yurg'azyapti davlat shu e, bir millionlik o'qituvchilar armiyaga oylik beryapti besh milliondan o'n milliongacha chirog'ini yoqtirib qo'yapti suvini beryapti maktablarni ichi yaxshi lekin davlatni rivojlanyapti kattai har doim ham odatiy kutubxona qiladi sal kirsangiz zerikarli bo'ladi man masalan aytaman kelinglar shu kutubxonangizni kreativ qilamiz o'tiradigan bolalarni o'tirgichini parta emas yumshoqroq bigbeklar bo'ladiku qopga o'xshaganlar keling shu yerga bitta yaxshi tifal yoki kofe apparat qo'yamiz keling man asahiy bilan ishlayman bolalar bo, bo, zo'r bolalar mana feruzbek mana u uh, yerda mani o'zimni shogirdim bor hozir oti esimda sevara va uh, dilbar bor bizga kitob beringlar deyman hamma kitoblar tarjima qilingan ellikta kitob olamanda o'zimn telekanallarimni sovg'a qilaman sizlarga ham mana sovg'a qilganmiz bu yerga mana shu kitoblarni olib olib kelib beringlar mana o'zimizni yangi avlod nashriyoti bor uydagicha eskirgan kitoblar boru uni berib maqtanish kerak emas sarg'ayib ketgan qotib ketgan hech kim o'qimaydigan kirilldagi yoki bolalar u tushunmaydiganda eski adabiyotlar kerak emas bolalarga yangi bugun tushunadigan bugun qiziq bo'lgan ular tushungan tilda kitoblar ko'p lekin kutubxonalar uni ololmaydi olib borib shuni qilaylik kelib bizni bolalarimiz qaysi hojatxonaga kiryapti hojatxona millatni dunyo qarashini qiyofasini belgilaydi keling shuni chiroyli qilib kafel qilib keling shu yerga issiq suv sovuq suv qilib beraylik keling bolalarimiz ovqat qaysi joyda yeyapti u yerda turib tikka o'tirib o'tiribyaptimi bolalarimizni ma'naviyat xonalari bor shu yerda yozgi konditsioner bormi shu odatiy sahnasidan sal chiroyliroq qilib bera olamizmi bolalarimizni o'qitadigan ustozlar bor milatni kelajagini shaklantirivsch shu o'qituvchilar xonasida mebel qanaqa shu devoriga chiroyli bitta karta o'zbekiston kartasi o'rnatib beraylik shularga kiym kechadigan shkaf qilib beraylik shularga katta chiroyli stol qilib o'tirganda bitta kofe mashina qo'yib beraylik o'qituvchilarimizga ustozlarimizga borib maqtanib o'ttiz marta qirq marta ellik marta umraga bordim falonga bordim demasdan o'zimizni maktabimizda ba'zida chiqib ko'raylik poliklinikalarimizda balki bir ustozlarga yordam o'sha shifokorlarimizga e, yordam beradigan joylar bor shunga o'xshagan masalalar <laughs> ko'p man o'ylaymanki bugun mashitlar ham qurish muhim lekin machitga kelgan odam namoz o'qiydi machitga kelishdan oldin ilmi bo'lishi kerak bilimi bo'lishi kerak macjitdan oldin madrasaga kelishi kerak madrasa bu maktab madrasa bu bugungi universitetlar madrasaga kelganda alifni o'rganadi keyin borib sajdaga boshini qo'yganda lam yalit va lam deydi yoki mana masalan hamma biladigan o'qiydi bittada o'qib ketadi kafsar surasi Inna kafsar, khartor, biz sizga jannat suvini kafsar suvini berdik bu qanday holatda nozil bo'lgan o'sha paytda uh, g'ayridillar o'sha paytdagi makkani butparastlari janob rasul akromimizga nisbatan ozgina tahqirlovchi gaplarni işte, gapirishadi sizni uchta endi bilasiz arablarda o'g'il bo'lishi shart bo'lgan uchta işte, farzandingiz bor edi sha ham yashamadi sizlab gapiryapman man hurmatlar ular sensirab gapiradi sizni mana farzand bo'lis siz qanaqa siz payg'ambar m amasasiz siz shoirsiz sizni olloh sevsa shunaqa bo'larmidi boshqa de bo'ladi deganda u kishi xafa bo'lib kirib ketadilar juda ikki uch kun xafa bo'libi kayfiyatlari bo'lmaydi boshlari og'riydi shunda alloh suban taolo jabroil aayhialom orqali Aleyhi, shu surani nozil qiladiki azizim qadrdonim biz sizga jannat suv kafsarni berdik hech qaysi payg'ambarga berilmagan bu uyog'ida davomi ketadi man hozir aytib gapirgim yo'q biz sizga bergan ne'mat hech kimga berilmagan ularni o'zi shunaqa ularni o'zi abtar boshqa boshqa degandek u kishi kirib yuzlari tabassum bo'lib xursand bo'lib chiqadilar lekin bugun biz bolalarga bilim ilm berishimiz kerak shuning uchun man o'ylayman masjid qurish ham muhim lekin bizda jamiyatimizda bolalarimiz boradigan madrasa ba'zi masjidlarga boraman xafa bo'lishmasin hojatxonalarga kirsangiz chiroyli sochiqlar ham qo'yib qo'ygan taoratga ham yaxshi oyog'igizni ham yuvishga yaxshi qog'ozlari chiroyli ba'ziga kirsa mana shu stolimizda turadigan akvariumlar turadi ichida qimmatbaho baliqlar turadi hidlari yaxshi bu juda yaxshi juda yaxshi lekin kelinglar do'stlarim qadrdonlarim millatdoshlarim xuddi shunaqa sharoitni maktablarga ham qilaylik u masalan mashit davlat qilmayapti odamlar o'zi qilyapti chiroyli joy namozlar chiroyli sajda qo'ygan gaplar mana ertaga mana hozir shu kunlar ramazon turibmiz shunday dasturxonlar qilamiz sinib tushiy deydi dasturxonlarimiz u o'sha şey, eng chetdan kelgan hamma suvni ham chet eldan qo'yamiz zamzam suvi haligi oltin idishlarda quyib beramiz kumush idishlarda sal hammaga shunaqangi hech kim yemaydigan yani xurmolarni qo'yamiz yetti xil ovqat qilamiz balki shuni kamaytiramiz balki buni muhtojlarga beramiz bir qo'shnimiz kontrakt qitib qiynalyapti bir qo'shnimiz qizini turmushga berolmayapti kelinglar u olloh bilsin uni bo'ldi u nima qilamiz to'qqa boq to'q rahmat dedim inson oxiri aytamanda kunda uch marta ovqati bor ehtiyoj hech qachon qorin to'ymaydi inson uch marta boy ham kambag'al ham podshoh ham eng oliy inson ham uch mahal ovqat yeydi lekinn bir kassadan ko'p yeyolmaydi hech kim ham chopon ham masalan vazir ham shuning uchun aytmoqchimanki hurmatli do'stlar kelinglar shu to'qni boshqa u to'q ham chiqadiha dedi bugun uyimda ovqat yeb tishini kovlab uyga chiqib ketadi uxlaydi bo'ldi uch kundan keyin to'r kundan keyi nima yegani ham esdan chiqib ketadi lekin borib shu o'zimiz o'qigan maktab man o'zi taklifim bor ediki kelinglar o'zbekistonda o'n ming yetti yuzta maktab bo'lsa ming uch yuz oltmishtami uch yuz yetmishtami o'zbekistonda o'n mingdan ko'p rahbar bor qachon oxirgi marta maktabingizga bordigi qachon oxirgi marta maktabingizga borib siz mana deb qarang siz devorlaringiz qanaqa chiroyli bezalgan chiroyli mana shunaqa bir instalyatsya chiroyli bir narsa chizib berdiz qachon borib maktabingizga man masalan o'zim mana mana shu endi aytmoqchi edim elektron doska o'zim maktabimga sovg'a qildim s chiroyli doskani olib qo'yib kompyuter sinfiga kirsangiz wifi qo'yib bering bolalarim shu wifi o'qib boshqa davlatga ketmon lapata ko'tarib boradigan bo'lmasin o'sha yerda og'ir jismoniy ish qilmasin biz o'zimizku yashab bo'ldik bu yerda ellik yil topdik bir kisim u xudo xohlasa o'sha masjid qurganga savobi teng bo'ladimi biz jannatda bog'chani istaymiz jannatda o'zimizga saroy istaymiz lekin bu dega yani, faqat bitta bu narsaga yo'naltirish emas yoki faqat yetmish marta borib u yerda maza qilib savdo qilib sayohat qilib u yerda gap o'tkazib kelish emas o'zbekistonda o'n ming uch yuz oltmishta maktab bor o'zimizni maktablarimizni bir kirib qaraylik borganda yetyapman eski uydag qolib ketgan kitoblarimiz emas yangi yangi zo'r kitoblar yangi planshetlar o'qituvchilarimiz man agar bo'lganda imkoni man o'zim shu ishni qilganman ellikta qirqta bolani yig'aylikda mana o'tkazib yoki bitta avtobus qilib samarqand buxoroni ko'rib kelsin toshkentlik bolalar bor samarqanddan chiqmagan toshkentliklar xafa bo'lmasin mendan toshkent oliy o'quv yurtlariga kirish bo'yicha birinchi o'rinda buxoro turadi buxoro Bukharadır. birinchi o'rinda buxoroda muammo gaz ba'zi svetda chiroqda suvda lekin bolalar talpinadi ilm bilimga bizda toshkentda muammo yo'q hamma maishiy masalada toshkent o'n birinchi o'rinda turadi nazira opa toshkent o'qishga kirish bo'yicha o'n birinchi o'rinda turadi shuning uchun ba'zida biz noliymiz sharoitimiz yo'q boshqa yo'q sharoit qancha kuchli bo'lgan sari bolalar shuncha bugun ilmdan qochyapti tushunyapsizmi shuning uchun man o'ylayman bugun mana shu yana bir narsa bizda bu 'shu maslo piramidasini bosib o'tyapti o'zbekistonimiz maslov piramidasi juda aqlli qilinganda shu uchburchak bor olib birinchi tabiiy ehtiyoj boshqa keyin qiziqish eng yuqorisi bu jamiyatni o'ylash man orzu qilardim mana shu maslov piramidasi o'zbekistonni tezroq yuqorisiga chiqsin tezroq biz ham biz o'zligimizga savol beraylik biz kim mulk to'g'ron deydiyu bizni tariximiz kim biz bu dunyoga kelishimizdan maqsad nima kafanni cho'ntagi bo'lmaydi o'rtoqlar kafanni cho'ntagi bo'lmaydi hamma qurgan boshqa qilganimiz man o'zi yoshim katta bo'lgan sari anvi kuni shu siz taniysiz o sanjarbek aka siz o'lib qolsangiz deydi shunday ko'zimga qarang shu o'tiribdi mana hamma bunaq o'tiribmiz kuovimiz yaqinroq keling siz o'lib qolsangiz sizdan nima qoladi deydi manga man shu savolni shokka tushirdi mani rahmat shu yigitga o'zim shogirdim manga bu savolni hech kim bermaganda aslida bizda an'anaviy savollardan biri o'lim siz uchun nima o'lim man uchun bu transformatsiya keyingi hayotga o'tish uchun sharbat ichib majburiy bir lekin man oxirgi -oh, payt shu sanjarga rahmat aytaman sanjarbekka shu savol bergandan keyin ko'p o'yladim bola qoladi o'zini hayoti bilan yashayveradi qurgan uyingizda ham yuz yildan keyin haligi bor boshqa boshq damlar yashaydi Siz Siz sizi tanimaydi sizni rasmingizni ham qo'ymaydi hech qayerga sizni eslamay qo'yadi bizla ham yuz yil o'tgan endi biz otam ota ona av avlodlarimizda eslamaymiz ikkita uchta avlodni bilamiz undan oldingilarnihim bilmaymiz u bizni aybimiz ham aybimiz yo'qligi ham va u dunyoga borganda nomayi amal degan bor farishtalarimiz bor o'ng taraf chap taraf man shu orzu qilaman nomay amal degani shu daftar kitob bo'lganda u dunyoga borganda bu inson jamiyat uchun vatandoshlari uchun yaxshi ishlar qildi shu o'zi o'qib katta bo'lib ketgan bo'lsa ham maktabdan kelib xabar oldi hatto yon atrofdagi bog'chalarga kirib bolalarga yaxshi kitoblar olib berdi falon falon muhtoj odamlarga falon narsasiga yordam berdi u gapirilmaydi lekin u dunyoda bu hammasi biz bilamiz va u faqat o'zi to'q yashab boshqa qilib bolalariga oltin tashlab ketdi deyishmasin man yana bir ya qarang gapdan gap ochadi siz bilan o gaplashishni yaxshi ko'ryapman juda yaqinda bir boy odam bilan ko'rishdim gaplashdim juda boy odam man ularni shu sizga o'xshab kalitini qidiraman fenomen kalitni nima qanaqa bizni bir qo'shnimiz bor edi deydi aytib beryaptida shu odam ko'rstimiz bo'lardi o'zi qassob edi bank esimda faqat bitta ko'ylak kiyib yurard bitta shu ishtoni bo'lar shalvari deydi shunaqa butun umri o'tib ketdi juda biza undi rahmimiz kelardi qassob edi deydi shu odam o'ldi deydi o'lgandan keyin shu odamni ikki yildan keyin bolalari uyini buzishdi endi tabiiy shunaqa bo'ladi buzishsa devorni burchagidan shunday xum oltin chiqqan nazira opa shunday xum oltin endi aytyaptida bu odam qiynalib o'shu bir pastam uyda yashab o'lib ketdi bitta ko'ylak bitta pijama shalvar kiyib bolalari shu o'qimadi bitta bolasini o'qitmadi deydi shuni hammasi shu izidan ketdi faqat og'ir jismoniy ish qildi faqat boshqa bo'ldi shu qassoblara kasal o'zi nimadan o'lib qo'lgan qon molni qoni tegib ketgan mol kasal bo'lgan qiynalib tuberkulez suyak tuberkulezdan o'lib ketgan o'sha oltinni olib ketayotgan zorham bolalariga aytmagan kalima aytguncha masalan la ilaha illalloh muhammad rasululloh deb aytguncha tilla qayerda ko'milganini ham bu kalimaga ulgurganmi yo'qmi xudo biladi lekin men aytmoqchimanki bizani man o'zim esh shaharda tu'ilgan um eti beradilr anuni uyidan tilla chiqdi anuvni uydan tilla chiqdi men aytaman ey do'stlar vatandoshlar tilla yig'manglar dollar yig'manglar falo boylara nisbatan kelinglar shu pulni olib o'zinglarni aile. oila o'zinglarni oiladan ortib qoldimi keling kambag'al kamaysin muhtoj kamaysin yon atrofimizga beraylik biza bu dunyodan tillani olib ketolmaymiz olib ketsa iskandar olib ketardi olib ketsa sulton sulaymon olib ketardi olib ketsa amir temur bobomiz olib ketardi olib ketsa buxoro amiri olib ketardi mana xorijda yotibdi qabri manimcha buxoro amiri juda ko'p bor yo'g'i tillasini berardiki man yaqinda huriyatda maqola yozdim tillasi millatga xizmat qilsa lekin millatga xizmat qila olmadi musodira bo'lib yigirma to'rt telежka anaqada vagonda ketdi boshqa davlatga shimolga millatiga xizmat qilmadi chunki odam millatdan qochib ketgan millatdan qochiganda agar shu yerda o'lganda u millat qahramoni bo'lardi podshoh amir lekin bu yerdan qochib amuddaryodan o'tib u yerda yashadi o'zi she'r yozgan o'zga millatda yashab podshoh bo'lib xor bo'ldim o'z davlatida bir, uti de bir oddiy faqir amirdir degan hozir uzr man ani aytolmadim ma'nosini aytyapman lekin shu odam manimcha umrini oxiri oltmish uch yoshda qirq to'rtinchi yil o'tganlar xaf bo'lishmasin shu odam baxtli bo'lardiki bari oltini bari puli millat uchun ishlagan buxoroi sharifni buxoroi sharif qilishdi buxoroni millatini puldor millatni bolalarini aqlli boshqa davlatga borib nima qilmasa mana shuning uchun tilla brilliant olmos hamma boylik bu dunyoda qoladi bu bizga hech qachon shon shuhrat olib kelmaydi lekin biz qurgan madrasa binolar madrasada ham e'tibor bering biz qilgan o'sha şey, ilm ehsonimiz biz qilgan hadyalarimiz ilm bilim yo'lida bizga u dunyoda juda katta zaxira bo'ladi shu zaxirani qilishga hammamizga nasib qilsin qay bir savol berilmadi deb mehmonlarimdan so'rardim lekin siz bilan gaplashmagan mavzuyimiz qolmadi chog'i har harnedan gaplashdik vaqtni ajratganingiz uchun fikrdan qizg'anmaganingiz uchun yangi loyiha ajab emas podkast g'oyasi mana shu yerda tug'ilgani balki rostdir g'oyani boshida bo'lgani balki menga rahmat lekin tashrif buyurganingiz uchun sizga rahmat deyman mi? milliy media boshqarmasi raisi va o'zbekiston jurnalistika hamda ommaviy kommunikatsiyalar universiteti rektori sherzodxon qudratxo'ja bir yuz ikkitv mehmoni bo'ldilar tashrif uchun rahmat samimiylik uchun rahmat yuzil yashang rahmat millatimiz omon bo'lsin